Xo'p, boshlaymiz. Hammaga rahmat qo'shilganingiz uchun. Mana hozir anaqani ko'rayapman, qancha odamlik, pachti 900 ta, 950, mana 1000 taga ham chiqdi. Hammaga rahmat. Ushbu kunni hamma kutdi, guruh ochilishini va bugun eng asosiysi ushbu prezentatsiya, ushbu hamma tayyorgarchiliklar nima uchun bo'ldi? Hammasi guruh ochish uchun, narxlarni aytish uchun, ichiga nima kiradi, umuman prezentatsiya bo'ladi va undan oldin ozgina bir ozgina foydali kontent ham beraman. Mana birinchi slayddan ko'rishingiz mumkin, Instagramda pul boshlang'ich sarmoyasiz va texnik mahoratsiz mutlaqo noldan qanaqa qilib boshlash mumkinligini bugun aytib beraman. Yana 5 minut bor, lekin boshlayveramiz. Xo'p, ushbu vebinarimizda yana bir bor hammaga rahmat qo'shilganingizdan. Ushbu vebinarda mana ushbu mamlaqa pluslar, undo belgisi va minuslar ishlatsangiz bo'ladi. Har xil savollar bermanglar, chunki men chatga qaramayman, ichini bir-bir qarab turaman, lekin savollarga javob bermayman. O'shaning uchun plus yoki undo belgisi yoki minus qo'ysangiz bo'ladi. Plus degani zo'r rahmat. Bu narsa foydali tushungan bo'lsangiz plus plus qo'ying. Batafsilroq agar ko'proq gapirishimni xohlasangiz ushbu narsa haqida undo belgisini qo'ying. Agar tushunmagan, tachini tushungan bo'lsangiz, keyingisi o'tishimni xohlasangiz unda minuslarni qo'ying. Webinardan maksimal foydani qanaqa olish mumkin? Webinarda umuman bu narsani eshitayotganingizda ta'lim sohasida eshitadiganlar bor-da. Faqat eshitishadi. Bu odamlar 10% informatsiyani vasprimat qilishadi. Faqat 10% tushunishadi. Ham eshitib, ham yozayotgan bo'lsangiz 45%. To есть hozir hech nima narsaga atlikatsiya qilmang. Chunki bu narsani o'zingizlar ham juda ko'p kutdinglar. Men qancha tayyorlandim, ushbu prezentatsiyalarni qancha qildik, do'stlar. Hozir hech nima narsaga ham bu yerda televizorga qarab turib, ikkinchi qo'lingizda vebinar ko'rish unaqa narsa qilmanglar, iltimos. Faqat bitta narsaga fokus qilinglar. Bu faqat vebinar. Mana ushbu kunda mana примерно 1,5-2 soat vebinarga ketadi. O'shaning uchun faqat ushbu narsaga fokus bering. Va qanaqadir narsalar tushungan bo'lsangiz, yozib boring. Chunki bu narsa sizga vebinardan keyin yordam beradi. Pul topishga ham yordam beradigan informatsiya olishingiz mumkin. Faol qatnashish. Faol qatnashish degani bu ham yaxshi eshitadigan, boshqa narsaga aplikatsiya qilmaydigan, ham yozib boradigan bu narsani va men aytgan paytda chatga yozsanglar, ushbu odamlar juda katta 95% informatsiyani tushunib olasizlar. Tanishamiz. Hozir qayerdansiz? Men har birta mana уже 1400 ta odam qo'shilgan. Qayerdansizlar? Yozinglar. Qayerdansiz? Yoshingiz nechida? Nima bilan shug'ullanasiz? Webinarga nima sababli keldingiz? Mana shu 4 ta savolga javob yozinglar. Hozir sekin-sekin tanishamiz sizlar bilan. Yaqinroq hozir o'qishni boshlaymiz. Salom, salom. Zapis qilasizmi? Xudo xolasa zapis qilamiz. Agar texnik qanaqadir muammolar bo'lib qolmasa, zapis qilamiz, xudo xolasa. Tak, Buxorodan 19-da, Buxorodan, Samarqanddan. Da, boshlaymiz. Javoblar uchun rahmat. Zadirshka bor ekan, yaxshigina. Javoblar uchun rahmat. Keyingisiga o'tamiz. Bu qanchalik zo'r bo'lishini tasavvur qiling. Instagram mavzusi hozir ketadi. Bilaman, bir xillar boshqa chet elda yashashadi. Ota-onasiga yordam berish uchun, ota-onasiga, oilasiga pul yuborish uchun chet elda ishlashadi. Tasavvur qiling, siz bu narsa uchun ota-onangizga yoki oilangizga yordam berishingiz uchun chet elga ketish shart emas. Hozir O'zbekistonda o'tirib turib, O'zbekistonda onlayn kasblar bilan shug'ullanib, yaxshi daromad topsa ham bo'ladi. Tasavvur qiling, siz chet elda bo'lsangiz, mana shu narsa bilan shug'ullanib, endi uyga qaytib, ota-onangiz bilan, oilangiz bilan yashaysiz bo'ladi. Yoki tasavvur qiling, menda o'zimda ham shunaqa narsa bo'lgan. Magazinga kirganingizda siz buni olsammikin yoki buni olsammikin deb o'ylanib turmaysizda. 10 soat men o'ylanib turardim. Xohlaganingizni olasiz. Sizga farqi yo'q qancha narx qanaqa bo'ladi. Значит, chegaralar hech qanaqa bo'lmaydi. Bu ish boshlayotganingizda yoki telefon orqali faqat va har doim orzu qilardim va siz o'zingizni tasavvur qilishingiz mumkin. Telefon orqali real yotib, telefon orqali pul topsa ham bo'ladi.
Instagram orqali tasavvur qiling. Katta profillar hozir haqida gapirib beraman. O'zi umuman olganda ikkita yo'nalish bo'ladi Instagramda. Ularni ham hozir aytib beraman. Prosta hozir bu o'rtacha daromadlarni tasavvur qilsangiz bo'ladi. Bu Leo'da, Leo'ni bilsangiz kerak, 10 ming dollar, Doniyor Qayumov 5 ming dollar, Abu Vayn 4 ming, 5 ming, Chase Group 20 ming, Latmedia bo'lgan paytida yaxshi, juda katta daromadlar qilishardi va bu ijtimoiy tarmoqlarda yurg'izish orqali, ijtimoiy tarmoqlarda yoki mana bu yarimi blogger, yarimi kompaniyada ko'rgan bo'lsangiz, to есть Instagramda yoki blogger bo'lib daromad topishingiz mumkin, mana shunaqa 5 ming dollar, 10 ming dollar topishingiz mumkin. Yoki Instagram mutaxassisi bo'lib ham pul topsangiz bo'ladi. Masalan, mana yaxshi pul topayotganlarning misolini mana keltirdim. Agar to'g'ri biznes model bo'yicha ish yuritsangiz, unda siz ham shunaqa natijalarga 1 yildan so'ng erishishingiz mumkin. Har bitta sohada o'zini to'g'ri bir modeli bor, o'sha to'g'ri qadamlarni bossangiz tez natijaga chiqishingiz mumkin. Instagramda daromad internet bizneslarni yo'nalishidagi eng qiziq va oddiylaridan biri hisoblanadi. Da internet kasblarini ichida. O'zbekistonda eng mashhur ijtimoiy tarmoqlardan bittasi, yulduzlarning ko'pchiligi o'zini millionlik profillari bor. E'tibor bergan bo'lsanglar, даже prezidentimizni ham, ko'p yulduzlar ham aynan Instagramga e'tibor berishadi. Bu уже nimadir haqida gapiradi. Instagramga ko'pchilik vaqtini ketkazyaptimi? Bekorga Instagramni yuritmaydi. Значит, bu qanaqadir foyda olib keladi. Webinarni oxirigacha qolganlar uchun Instagramda daromad olish uchun ikkita g'oya beramiz. Do'stlar, bu narsa haqida istoriyamda ham aytgan edim. Kim hozir ushbu webinarni oxirigacha o'tirsa, oho, bizda уже 2000 ta odam, tasavvur qiling. Hozir screen qo'yaman specialni. Kim webinarni oxirigacha o'tirsa, 200 ta g'oyalar ro'yxatini oladi. Bu narsani biz jamoamiz bilan ertadan kechgacha o'tirib o'ylaganmiz. Hamma ideyalar tashigan 200 taga yaqin, 197 ta yoki 198 ta adashmasam, o'sha g'oyani siz olishingiz mumkin. Tekinga prosta oxirigacha o'tiring. Keyingisi, ushbu webinar kim uchun? Internetda daromad olishni xohlaydiganlar va tadbirkorlar. Agar siz ushbu sohada boshlamoqchi bo'lsangiz, umuman olganda internetda pul topish sizga qiziqarli bo'lsa, bu siz uchun. Yoki siz tadbirkor bo'lsangiz, bu ham sizga foydali bo'ladi. Chunki ushbu kurs orqali, ushbu ma'lumot orqali siz o'zingizni biznesingizda ko'proq klientlar qilsangiz bo'ladi. Instagram yurg'izganingiz orqali. Bugun nimalar haqida gapirib beraman? Instagramda pul topish usullari. Podpishchilarni tekin va pulli yig'ish yo'llari haqida gapirib beraman. Men nimadan boshlaganman o'zim va pulim bo'lganmi va Bali orolida yashash uchun qancha pul topish kerak va u uchun nima qilish kerak? Qiziq bo'lsa, pluslar qo'yinglar. Bugungi planimizni nimalar haqida gapirib berishim qiziq bo'lsa, pluslar qo'yinglar. Va oxirgisi yana bonuslar. Har xil bonuslar oxirida beraman. Prosta oxirgacha o'tiringlar chunki aytiladigan, beriladigan narsani hammasi eng oxirida. O'sharing uchun oxirgacha o'tiring. Nima uchun Instagram? O'zim umuman olganda, nimaga Instagram bu qiziq? Nimaga men bu narsaga vaqtimni ketkazaman va nimaga bizning o'quvchilarimiz? Chunki bu eng tez rivojlanayotgan ijtimoiy tarmoqlardan bittasi. Sifatli profillarni reklamaga bo'lgan talab, takliflardan ko'proq. Bu degani, hozir juda kam blogerlar juda kam. Просто biz Rossiya bilan farq sравнивать qiladigan bo'lsak, blogerlar juda kam. Bu degani blogger juda tez bo'lishingiz mumkin va sifatli kontent orqali tez podpishchilaringizni yig'sangiz bo'ladi. Yoki Instagram xizmat ko'rsatadiganlar ham kam va hozir ushbu narsani o'rgansangiz, juda tez ko'p klientlarga ega bo'lishingiz mumkin. Tez rivojlanish 1-4 kun ichida 30 minggacha podpishchi yig'ish mumkin. Kirish ostonasi past va xarajatlar tez qoplanadi. Hozircha xarajatlar tez qoplanadi Instagramda. Bizni avlodimiz uchun Instagram bu juda qiziq, oson va tushunarli. Chunki hozir mana webinarimga 2000 ta odam ko'ryapti. Sizlardan ko'pchiliklar itak Instagram уже ishlatasizlar. Va sizlar uchun umuman Instagramda boshlash oson bo'ladi. Instagram sirlarini tushunish qiyin emas. Bu yerda hamma uchun joy bor. Tarkibiy, yorqin, ijodiy, uyalchin. Men o'zim juda introvertman, uyalchin odamman. Va shunga qaramasdan pul topsa bo'ladi. Men уже endi 1 yil, уже 2 yildan beri bu narsa bilan shug'ullanganim uchun
kameraga oson ishlayman, lekin kameraga ishlash shart emas. Bu narsa haqida hozir aytib beraman. Mana blogger sifatida ham va sahna ortida sifatida ham pul ish topsa bo'ladi. Sahna ortida degani bu Instagram mutaxassisi bo'lib. Unda siz o'zingizni profilingizni yuritish shart emas. Birovlarning profilini yuritib berasiz. Buning uchun kameraga ishlatish, o'zingiz kameraga ishlatishingiz shart emas. O'zingizni videoga olmaysiz. Просто birovlarning profilini yurg'izib berasiz, o'sha orqali daromad topasiz. Daromad olish uchun internet va telefon bo'lish kifoya. Bu bitta shunaqa onlayn kasblardan bittasiki, bu narsaga даже kompyuter ham kerak emas. То есть ko'p Instagram xizmatlar ko'rsatayotganda ko'pisiga kompyuter kerak emas. Da, kompyuter bo'lsa yaxshiroq bo'ladi, lekin internet xohish va telefon bo'lsa bo'ldi ushbu narsaga. Chunki mana juda ko'p misollar bor. Men o'zim ham faqat Instagram ishlataman. Ko'p joyga ko'p ish yuritayotganimda faqat telefon ishlataman. İnternet bo'lsa bo'ldi. Aytganimdekki, mana prezidentimizning ham akkauntlari bor aynan Instagramda. Da va bekorga emas. Men o'ylaymanki, agar qanaqadir kelajagi yo'q narsa bo'lganida prezident kirmas edi bunaqa narsaga. Mana Gusenga Salim, Munis Rizayeva, Amir Xon Umarov juda ko'p bir taniqli odamlar Instagramda bor va profilni yuritadi, bekorga aytgan vaqt ajratmaydi. Kim bu trendga qo'shilishga tayyor? Instagramda to'g'ri takomillashtirish, yurg'izish texnologiyasini bilishni xohlaysizmi? Pluslar qo'ying hozir chatga. Da plusli ketyapti. Siz qachondir kuniga 2 soat ajratib, telefon orqali 1000 dollar daromad olish haqida o'ylaganmisiz? O'zi ko'pchilik o'ylaganmisiz yoki yo'qmi? Chunki bu real narsa, telefon orqali internet bilan birga ushbu natijaga erishish. Yoki 24 soat ichida 300 dollar miqdorida daromad olishchi, masalan, hozir misollar aytib beraman. Qanaqa klientlarni olishyapti? Qanaqa bir kun ichida 2 ta klientlarni olishyapti? 200 dollardan to'lab 400 dollar bir kunda daromad qidirish boshlagandan bir kunda shunaqa daromadga chiqishyapti. O'rtacha mana bu endi bu bizanikidan bu yerda 86 dollarlik narsa 37 ta odamga sotilgan, mana 2065 dollarlik bo'lgan. Bu ham Instagram orqali. Nima uchun hozir podpishkalar minimal narxda? Chunki hozir 1-2 yildan keyin 1-2 yildan keyin Instagramda hamma narsa qimmat bo'ladi. Podpishkalarni soni har birta podpishka jalb qilish uchun ko'proq vaqt ketadi, ko'proq qiyinroq kontent qilish kerak bo'ladi va ko'proq pul ketish kerak bo'ladi. Shuning uchun hozir shunaqa vaqtki, prosta hozir endi boshlanib kelayotgan, endi rivojlanib kelayotgan payt. Blogerlar yoki Instagram mutaxassislari kam hozir O'zbekistonda. Lider va raqobatchilar ham kam, bozor bo'sh. Va hozir bo'lmasa qachon? Chunki aytaman-ku, borgan sari qiyinlashadi hozir Instagramda daromad topish. O'zi nimaga muvaffaqiyatli odamlarni ko'pisiga qarasangiz, nimaga ular muvaffaqiyatli? Chunki ular vaqtida, hali hech kim bu narsada hech kim emas. Endi bu narsa rivojlanib kelayotganda shug'ullanishni boshlashgan. Shuning uchun ham uje juda katta rivojlanganida uje ular o'zining o'rnini topgan, yaxshi daromad topishadi. Shuning uchun bu narsa hali raqobatchilar kam bo'lganida kirish kerak va shug'ullanishni boshlash kerak. Men ko'pincha quyidagilarni eshitaman odamlardan. Qo'limdan kelmasa-chi, axir men endi boshlayotgan bo'lsam. Kim mana shunaqa savol o'ziga bergan? Chatda yozinglar. Bir sonini yozinglar. Kim mana shunaqa narsa fikrida bo'lgan bo'lsa. Qo'limdan kelmasa-chi, endi boshlayotgan bo'lsam. Da, ko'pchilik yozyapti. Mana mana shu narsani kim o'ziga bergan bo'lsa, mani javobim sizlarga mana bunaqa. Qo'limdan keladimi, kelmaydimi? Birinchidan, qo'lingizdan keladimi, kelmaydimi? Bu to'g'ri qadamlar qilsangiz, to'g'ri bir natijaga olib chiqadigan narsa, natijaga olib chiqadigan kurs bo'yicha borsangiz, siz natijaga erishasiz. To есть, agar bu metodikasi bo'lsa kursda, 1-2-3 qadamli sizga ma'lumot berilsa, siz natijaga erishasiz. То есть, bir Instagramda muvaffaqiyatga erishish uchun bir texnologiya bor, da? Bir o'sha muvaffaqiyatga, bir natijalarga olib keladigan bir texnologiya bor. O'sha texnologiya bo'yicha yursangiz, u texnologiyani biz kursimizda beramiz. Siz natijaga erishasiz. Bu birinchidan, ikkinchidan sizga jamoa bo'ladi. Chunki bizani kursimizda biz guruhga qo'shamiz, hammani yopiq guruhni ichiga qo'yamiz. Bitta sizga o'xshagan odamlar siz boshlayotgan ishni
boshlayotgan odamlar yoningizda bo'lsa, sizga boshlash osonroq bo'ladi va bir-biringizga qo'llab-quvvatlab tezroq natijalarga erishasiz. O'shaning uchun aytishadi-yu, odam qilgan ishni odam qiladi. Chunki bizani kursimizga bir aqlli odamlar, уже boshqa kurslarni, boshqa bir malakali odamlar kelishmaydi kursimizga. Bizani kursimizga ko'pincha endi boshlayotgan ushbu sohada o'zini ushbu sohada endi boshlab ko'rmoqchi bo'lgan odamlar uchun. Vaqtim yo'q, men boshqa joyda o'qiyman yoki ishlayman, ko'p vaqt talab qiladi deb o'ylaganlar bormi? 2 raqamini bosinglar. Kim mana shunaqa o'ylagan bo'lsa. Boshqa o'qishingiz bo'lishi mumkin-da, student bo'lishingiz mumkin yoki ishlayotgan bo'lishingiz mumkin. Va aslida Instagramga ertalabdan kechgacha vaqt ketkazish kerak emas. Men istoriyalarimda qo'ygan edim. Instagramni o'rganish uchun bir примерно 3 oy vaqt kerak. Bu degani ertalabdan kechgacha emas. Kuniga bir примерно 2 soatcha vaqt ajrating, o'shaning o'zi kifoya, чтобы siz natijaga erishingiz uchun. Siz mutaxassis bo'lishingiz uchun, siz blogger yoki bo'lishingiz uchun kuniga azgina 2 soatdan 1 soat, 2 soatdan vaqt ajratsangiz, darslarni ham ulgurasiz, praktikani ham ulgurasiz. O'shaning uchun agar xohish bo'lsa, men o'ylaymanki, har bitta odam kuniga 1 soat, 2 soat ajrata oladi. Keyingisi, men ko'pincha yana eshitaman, bu texnik qiyinchilikda. Aslida, masalan, siz Instagramni уже хотя бы 1 marta ishlatgan bo'lsangiz, siz uchun Instagram qiyin bo'lmaydi. Chunki siz Instagramni уже ishlatgansiz. Umuman olganda, o'zi bilasizlarmi, Instagramni ochgan profilingiz bo'lsa, sizlarga umuman etta qiyin bo'lmaydi. Chunki mutaxassislar ham sizlar ishlatayotgan narsani ishlatishadi, просто ular pul topadi o'sha narsa orqali. Yomon. Keyingisi, men o'zim tushunib olaman. Masalan, hozir 2 xil yo'l bor-da sizlarda, yoki sizlar o'zingizlar o'rganasizlar, yoki bizlar bilan o'rganasizlar kursda. Ey, men o'zim tushunib olaman degan odamlarga gapim, siz konechno o'zingiz tushuna olasiz, lekin bu narsaga 10 barobar ko'p vaqt ketadi, pul ketadi bu narsaga, energiya ketadi. Chunki siz qanaqa qilib tezroq natijaga erishib bilmaysiz, sizga hech kim aytmaydi nima qilish. Birinchidan, ikkinchidan siz internetda hech qanaqa ma'lumot topa olmaysiz, bizda berar degan narsani internetda yo'q. Va siz keyin siz o'zingiz boshlasangiz, siz juda ko'p xato qilasiz. Chunki sizga kim qanaqa to'g'ri qadamlar qilishni aytib turmaydi. Ko'p xato qilasizmi? Значит, siz уже ko'p xato qilganingizdan уже boshlagingiz ham, davom ettirgingiz ham kelmaydi. A bizda esa bizani kursimizda nima uchun? Chunki sizlar kam xato qilishingiz uchun. Chunki biz to'g'ri qadamlarni bilamiz. Qanaqa qadamlar qilib tezroq natijaga erishsa bo'ladi. Shuning uchun vaqtni sarflab tezroq natijaga erishaman deganlar uchun bizning kursimizga to'g'ri keladi. Pul va katta sarmoyalar kerak. Kerak edi. Haligacha men уже bilmayman, juda ko'p aytganman bu narsa haqida. Pul kerak, pul tikish kerak, podpishkalar yo'q uchun pul tikish. Do'stlar, men hozir yana misolimni ham aytib beraman. 90 ta podpishik bilan 200 dollar topganman. Bizning o'quvchilarimiz umuman даже, nima deydi, profilida просто bilmadim 100 ta podpishik, 200 ta podpishik bilan bu umuman ahamiyati yo'q-da. Siz pul topasizmi, pul topmaysizmi? Birsa siz Instagram sahifalarini yurg'izishni o'rganishingiz kerak-da. O'sha bilimingiz orqali, tajribangiz orqali profillarni yuritish orqali yoki o'zingiz yurg'izasiz yoki birovlarni yurg'izasiz. A birovlarni yurg'izish uchun siz просто o'sha klientlarni topishingiz kerak. U narsa uchun pul ketkazish kerak emas. Da, pulingiz bo'lsa ko'proq klient topa olasiz. Lekin birinchi klientlaringizni topish uchun umuman kerak emas pul. Birinchi 100 dollar, 200 dollar, 500 dollar, 1000 dollarni ham topish uchun kerak emas pul. Просто bilimingiz bo'lishi kerak. Keyin o'zimga ishonmayman, qo'limdan kelmasa-chi. Yengilliklarni eshitgan bo'lsangiz kerak. Birinchidan bizani o'zi guruhimiz bor. Guruhda просто men bilyapman, juda ko'p o'quvchilarimiz, o'qigan o'quvchilarimiz nima deyshadi? Guruh, yopiq guruh shunaqa zo'rki, prem nima deydi? Qo'llab-quvvatlab turishadi. Molodes, ta motivatsiya berishadi. Bu narsa ko'rsatasizmi? Hamma o'zi qilayotgan ishini tashab turadi. Hamma bir-biriga maslahatlar beradi, yordam beradi. O'xshamasa yana aytib turadi, motivatsiya beradi. Bilasizmi? Plus men aytgan edim, yengillik shundan iboratki, har bitta o'quvchimizni endi qo'shilayotgan o'quvchilarimizda o'zining o'rtog'i bo'ladi. Sizga telefon qilib turadi. Masalan, ismingiz aytaylik. Aytaylik nima? Sardor.
Sardor, yaxshimisiz? Nima gap? Charchamayapsizmi? Ishingiz, o'quv jarayon qanaqa bo'ladi? Ishingiz qanaqa bo'layotganligi haqida bir sizni o'rtog'ingiz bo'ladi. Qo'llab-quvvatlash xizmati. Telefon qilib turadi sizga. U darsdan o'tmasangiz, darsdan o'tmayapsiz deb turadi sizga. Ну, то есть, bu prem juda jo'skiy kontrol bo'ladi. O'zbekistonda bunaqa narsa hech kim qilmaydi. Men uje o'quvchilarim ichini men ustozlarim boshqa mamlakatlardan bo'lgani uchun men bilaman qanaqa qilib yana kursi yanada zo'r, yanada zo'r, yanada zo'r qilishi bilaman. Ya'ni chunki men chet eldan ustozlarim bo'lgani uchun men kursimni juda zo'r qila olaman. Men boshqa mamlakatdaman, Rossiyada, Koreyada va hokazo. Biz kursimizga Rossiya, Koreya, Amerika, chet ellardan ham juda ko'plar qo'shilishadi va bu ish onlayn. Bu anu nima deydi? Do'kon ochish emas. Do'kon ochish uchun O'zbekistonda bo'lishingiz kerak. Bu onlayn ish, onlayn kasb, betta xohlagan men Balida o'tiribman. Men sizlarga живой bir jonli misolman. Qanaqa qilib Balida bo'lib turib ham O'zbekistonga foyda keltirsa bo'ladi. Qanaqa qilib O'zbekistonda ishlasa bo'ladi, Balida bo'lib turib ham. Ну, как бы internet, hozir internet orqali xohlagan narsalarni qilsanglar, xohlagan ishlarni qilsanglar bo'ladi. Tembolik Instagram. Ya'ni Instagram shunaqa narsaki, faqat O'zbekistonda emas, butun dunyoda kerak. Men Instagramda aytib o'taman, bu narsalarni aytib o'tganman. Buni buqali har bir mamlakatda kerak. Har chunki hamma yerda nima bor? Har bir mamlakatda bizneslar bor. Salon krasati, da, o'sha salonlar, restoranlar, u bu, udiz, hamma joyda bor bu narsa, ular hammasi klient ko'proq bo'lish xohlaydi. Nima yordamga keladi Instagram. Men bu narsa haqida juda ko'p gapirishim mumkin va hozir qisqacha men haqimda gapirib o'tamiz. O'zim haqimda gapirish yomon ko'raman, chunki itak hozir o'tirgan odamlar itak meni bilishadi. Qisqacha aytib o'taman. Kimman va nima uchun tinglash mumkin meni? Ulug'bek Pulatov 20 yoshman, Instagram, Telegram bo'yicha mutaxassis, O'zbekistonda o'sha eng katta onlayn maktab asoschisi. Bu Pulatov School, eng katta maktab onlayn kasb beradigan. 18 yoshda 100 ming dollar topganman. Men ta'lim dasturlarimdan 1700 ta odam o'tgan, pulli dasturlarimizdan, kurslarimizdan o'zimni ta'limimga 20 ming dollardan ko'p sarflaganman. Har doim ustozlarim bor, har doim kurslar o'taman o'zim. O'tgan daje, значит, oktyabr oyida ko'rsatgan edim o'zim va komandamga necha pul 6 ta kurs olgan edim, ko'rsatgan edim. Biznes va blogerlik bo'yicha speaker. Mana sertifikatlar, men постоянно qayerdadir o'qiyman, maktablarda, akademiyalarda ustozlarim bor. Mana bu o'sha o'qigan anaqalarimdan sertifikatlar. Mana ko'rishinglar mumkin. Va xohlasanglar mana yoshlar va MyFive dega azgina lavhalar anaqa qilaman. Yozinglar, ko'rsataman azgina. Intervyularimdan 2-3 tasini. Pluslar yozinglar. Ulug'bek studiyamizga xush kelibsiz. Bu yerga kelganingizdan biz juda ham xursandmiz. Hozirgina ko'rdim, telefonda nimalardir qilib. Bu yoshlar, bu MyFive. Chiroq orqali O'zbekistonda bo'lib xush kelibsiz. Eng qizig'idan boshlamoqchiman. Qanday? Vobshim, mana bu narsani men daje ko'rsatgan edim, menimcha Instagramda hozir ko'p ko'rsatib o'tirmayman. Mana hamta skrinlarda ko'rishinglar mumkin. O'ng tomonda tepada bu Singapurskiy institutda anaqa qilgan edim, выступление bo'lgan, menda speaker bo'lgan edim. Chap tomonda bu menimcha literaturniy institut, pastda Thompson School, ingliz tili anaqasi, ingliz tili o'quv markazi. Pastda o'ng tomonda MyFive, yana men anaqa berayotganim, intervyu berayotganim. Lekin hammasi oddiy boladan, oddiy oiladan bo'lgan boladan boshlangan. Hozir hikoyam haqida ozgina aytib beraman. Kim xohlaydi, pluslar yozinglar. Va moderatorimiz Shahzod. Men faqat yozinglar degan paytimda chatni yoqsa bo'ladi, chunki hozir ko'rayapman, chatda juda ko'p kerak emas. Mavzulariga savollar bo'lyapti. Shuning uchun o'chirib qo'ysa bo'ladi, faqat men yozgan payt yoqsa ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p, mana hozir nimalar bo'lganini ko'rsatdim sizlarga. Ozgina maqtandim, lekin hammasi bunaqa bo'lmagan. Hozir ozgina hikoyamni aytib beraman. Mana rasmda ko'rishinglar mumkin. Mana odam temir yo'lda ishlaganlar
oyim call manager bo'lib, da, telefonda anaqa ishlaganlar va uyimizda, nu, как бы oddiy oiladan bo'lganmi? Bizani avlodimizda tadbirkorlar ham bo'lmagandi, chunki men o'zimni tadbirkor sifatida u yo'limni boshlayotganimda qiyin bo'lgan, chunki bilasizmi, avlodingizda yo'q. Tim bo'lsa ota-onangiz ham bu narsa bilan shug'ullanmagandan keyin, biznes bu risk, biznes bu bo'lmagan narsa, bu tam internet, qanaqa internet, kompyuter oldi o'tirsam har doim o'yin o'ynayvermagin deyishardi, hatto men internetda pul topish yo'llarini qidirardim va mana shunaqa boshlangan hammasi. Va uyda janjallar bo'lardi, ko'p janjallar bo'lardi va o'sha kichkina paytimda уже tushunardimki, что janjallarning 90% puldan. Men shu payt уже o'sha paytda tushunganmanki, agar biz agar pul bo'yicha muammoimiz bo'lmaganida shu 90% hech qanaqa janjal bo'lmas edi. O'sha paytda men tushunganman, что оказывается o'sha pul topish bu juda muhim ekan va bu narsa juda ko'p savollarni, juda ko'p stresslarni olishi mumkin ekan deb o'sha paytda уже tushunganman va ko'p narsa o'sha pul yo'qligidan bo'ladi. Ko'p yomon narsa, ko'p shu urushlar, janjallar. O'sha paytda уже tushunganman va o'shaning uchun ham 14 yoshimda ishlashni boshlaganman. Maktabda o'sha narsani yaxshi eslayman. Endi men shunaqa maktabga berishgan, yaxshi maktabga berishgan. Ruslar ko'p bo'lardi edi va u maktabda juda ko'p odamlar o'qishardi. Har xil mani sinfdoshlarim bo'lardi, yaxshi oiladan anaqalar bo'lardi. Har safar ularga qaraganda bilasizmi, endi yaxshi maktabda o'qiganingizda такой престижный bolalar, qizlar bo'lardi-da, yaxshi ularga pul berishadigan и так далее va har safar u endi yosh bola edim-da, shunaqa o'ylar edim men. Nimaga o'sha aynan menda mana shunaqa muammolar bo'ldi? Nimaga esimda juda ko'p o'sha o'zimni o'sha bolalarni o'rnida bo'lish xohlar edim-da, endi o'sha qaniydi o'sha men o'shalarni o'rni o'sha bolalarni o'rnida bo'lib qolsam-da qaniydi, men ham har kuni tanaffus berishganda stolovga chiqib xohlagan narsamni olib, tam sosiskali bulochkali yaxshi ko'rardim-da o'sha payt, lekin ololmas edim, chunki stolovga pul berishmas edi, yoki uyda olib kelardim va uyda olib kelganimdan bekitib berdim, chunki hech kim uydan olib kelmas edi, hamma stolovga chiqib olardi, men uydan olib kelardim va ko'pchilik keyin kulardi ustimdan va juda katta motivatsiyam bo'lgan, yaxshi pul topish, yaxshi anaqa qilish, chunki imkoniyat bo'lmagani uchun va 14 yoshimda shunaqa qilib birinchi bo'lib men 14 yoshimda ishga kirganman, ishlashni boshlaganman. Birinchi oyligim o'sha paytda 50 dollar bo'lgan, bir oyda ishlaganman va o'sha topgan pulimni keyin stolovga ketkazardim, o'zim stolovga chiqib juda ko'p narsalar olardim-da i ketkazardim o'sha pullarni, mazza qilardim, chunki ishlayotgan pulim o'sha narsa uchun edi. Keyin bitta narsa esimda, endi stolovga o'sha pul topishni boshlab, endi stolovga chiqishni boshlaganimda bitta qiz, sinfdosh qiz kelgandi. Mamnaqa gap gapirgan. Orqasidan yana qizlar kelyapti-da. Ha, Ulug'bek, o'sha paytda men o'tirgan edim-da, stolda o'tiribman, o'sha prям 3-4 ta bulochka olib olganman, tam sok olib olganman, ovqatlanib o'tiribman-da o'rtog'im bilan. O'sha yerda bitta qiz kelyapti, orqasidan yana qizlar kelyapti, mundoq qarayapti-da. Ha, Ulug'bek, juda men seni birinchi marta stolovoyda ko'rishim deyapti i hammani yonida aytyapti-da. Boshqa qizlarni, bolalarni oldida aytyapti. O'sha payt ovqatlanib o'tiribman, mazza qilib ovqatlanib o'tirgan paytimda уже mamitimdan прям ovqat o'tmayapti-da, уже до такой степени tiyib ketgan edi o'sha paytida gapi. Ha, endi birinchi men ham birinchi marta ko'rishim stolovoyda degani juda tiyib ketgan o'sha payt menga. O'sha payt aytganman, men juda katta motivatsiyam bo'lganda pul topish kichkinaligimdan. O'shaning uchun ham balkim hozir shunaqa natijalar bor. И men shu narsani уже juda tez tushunganman, что bu narsa menga kerak, men hayotda chegaralar bo'lishni xohlamayman. O'sha narsaga men intildim va o'sha 14 yoshimda pul topishni boshladim va aytganimdagi 50 dollar o'sha payt 300 ming so'm edi. Topgan pulimni nimaga ishlatganman? Birdan 3 qismini short olganman. O'sha payt tushunganmanki, juda men kam pul topaman. Birdan 3 qismini 30 kun ishlab, men
10 kulli oylikimi bitta shorti olishga ketkazgan bo'lsam, unda men kam pul topolmadim, muzqaymoqqa o'tganman. 2 oydan keyin olishmagan birinchi, lekin men qo'ymaganman, olinglar, olinglar deb keyin va bir olishgan. Muzqaymoq sotganman, chunki 600 ming so'm berishardi, u 100 dollar edi oyiga. I plus har 10 kunda tekinga 1 kilo muzqaymoq uyga olib ketsa bo'lardi. O'shaning uchun ana qilishni boshlaganman. Lekin nu ishlashni boshladim. Oyligim ko'tarildi, 150-200 dollar bo'ldi, 2 millionga ham chiqdi. Undan ham ko'pga aylandi. Lekin bilasizmi, men pul topishni boshladim, lekin erkinlik yo'q edi. Biz ertalabdan kechgacha ishlardik. Men grafikimiz qanaqa bo'lardi? Men ertalab soat 7 da turardim, maktabga borardim, maktabda uxlab qolardim, chunki kechki payt kech kelardim. Etdan chiqib, даже uyga ham kirmas edimda, o'sha maktab formasida specialni popkamda ishga kiyadigan formamni ham olardim. Maktabdan chiqib, сразу ishga borardim, shu kiyimni almashtirib, muzqaymoq сразу sotardim. Etda muzqaymoq zo'r edi. Innovatsion marojniy muzqaymoq bo'lgani uchun juda ko'p odamlar olardi, postoyanno sotuvardi, sotuvardi. Kechgacha ishlardi, soat 1 gacha. 1 gacha ishlardi, uyga borardim, keyin soat 2 da uxlardim, shu bilan yana 7 da turardim. Yumashna har kuni bo'lardi menda. O'sha paytda men pul topishni boshladim, lekin erkinlik yo'q-ku derdim. Chunki muzqaymoq sotayotganimda juda ko'p odamlar kelardi. Ular hamma ishlaydigan kunlar, masalan, dushanba, yakshanba, shanba, yakshanba emas, ular chorshanba kuni kelib, abedda hamma ishlaydigan paytda zo'r mashinasida kelib, xotini bilan, bolasi bilan muzqaymoq yeyishga kela olardi-da. Hayron bo'lardi, nimaga hamma ishlayotgan payt, abedda o'zi hamma ishlayotgan payt bo'lardi-da. Shunaqa odamlar kelardi. Ulardan so'rardim, nima ish qilasiz, nimaga o'zimga savol berurardim. Nima odamlar bir xil odamlar, mana qanaqa ishlaydi? Robotga o'xshab dushanbadan jumagacha ishlashadi, kam pul topishadi. Imkoniyat yo'q, erkinlik yo'q. Nimaga bular bunaqa, bular bunaqa? Bular nima ish qiladi deb juda ko'p savol berardim o'zimga. Yo'q, javobni olganman. Shu agar hayotdan erkinlikni xohlasang, yaxshi daromad topishni xohlasang, sen biron qo'lda ishlashing kerak emas degan javob topganman va o'sha paytda uje internet bilan shug'ullanishni boshlaganman. O'sha paytda kliklar bo'lardi. Reklamani ko'rib kliklar qilsangiz, rubllar berishardi. O'shalar bilan shug'ullanganman. O'shim u narsa bo'lmag'ur narsa edi, lekin shug'ullanganman. Juda ko'p narsa bilan internetda shug'ullanib ko'rganman. O'sha kommentariya yozish, reklamalarni ko'rish, tam har bokslarda ishlash va oxirgi shu narsaga keldimki, siz shu payt yaxshi daromad toparkansizki, qachonki siz qilayotgan ish boshqalarga foydasi tegadi. Va har safar men o'zim nima bilan shug'ullanish yoki nimadir ana qotganimda men har doim boshqa nima foydasi bor degan savol beraman. O'sha savolni bersangiz juda ko'p uje sferalar uje atpadat qiladi-da, masalan, stavka qilish, mana shu bo'lmag'ur narsalar, tam aytilik, mana shunaqa reklamalar ko'rib botlarda pul topish, bo'lmag'ur narsalar uje сразу o'tadi-da. Siz har safar o'zingizga savol bersangiz, odamlarga foyda beradimi yo'q? Xo'p, i mana shunaqa erkinlik bo'lmagan va internetda pul topishga qiziqdim. Juda ko'p men kursni sotib olishni boshladim. Chunki o'sha payt O'zbekistonda bo'lmas edi, lekin boshqa shahar mamlakatlarda bo'lardi. Kurslarni sotib olardim va ko'pchilik kurslardachi kurs sotib olsangiz, sizga kursni berishmas edi. Kursni sotib olasiz, sizga yoki blok qilib qo'yishardi, yoki bir bo'lmag'ur kursga do'stib berishardi o'sha payt. Va juda ko'p men har xil variantlarni qilib qo'yganman, lekin baribir taslim bo'lmasdan men baribir zo'r kurs topaman deganman, topganman. Uje tushunishni boshladim, kimlarga ishonsa bo'ladi internet, kimga ishonsa bo'lmaydi. Va payt tushundim, shu pul topsa bo'ladi, shu internetga vaqt ketkazish kerak, o'sha kurs sotib olib juda tez o'ssa bo'ladi, o'shani tushundim men. Har safar o'zimda hayotimni olib qarasam, bir tochkalar bordi, o'zi hayotda mamnaqa bo'ladi-yu, tochkalarni olsangiz, nima sizga o'sishingizga yordam bergan? O'sha har bir tochkani olsangiz, bu ustozingiz bo'lishi, bu trening kursida qatnashingiz, o'sha narsa menga yordam bergan. Har safar har bir tochkada kam xato qilib, tezroq natijaga erishish o'sha narsa yordam bergan. O'shaning uchun men ko'p har doim kursda sotib olaman. Bu tez natijaga erishishga yordam beradi. Bu kak lifehack-da. Va mana hayotim o'zgarishni boshladi. Qachonki men o'sha
to'g'ri bilimlarni sotib olishni boshladim, kurslar sotib olishni boshladim, mening ustozlarim bo'lishni boshladi. Men shu narsani tushundimki, bu narsaga erishish xohlasam, o'sha narsaga erishgan odamlarni topishim kerak, ulardan o'rgatishni so'rashim kerak. Shunaqa prinsip bo'yicha yashashni boshladim va mana natijalar olishni boshladim. Va shunaqa qilib mana Instagramda million mahsuloti ham yaraldi. Qanaqa qilib? Men mana mana bitta bo'lgan etapimda endi kurslarga qiziqib bir endi o'sish jarayoni boshlanayotganda men shu narsani tushundimki, men endi qanaqadir tushundim, qaysi nima sotib olsa bo'ladi, nima bo'lmaydi, lekin ko'pchilik tushunmaydi-ku, i tim bo'lsa O'zbekistonda yo'q edi kurslar. O'sha payt o'zimga maqsad qildim. Mana men misolman, ko'pchiligi men noldan boshlaganman va men O'zbekistonda o'zim natijaga erishganimdan keyin boshqalarga yordam beraman deb o'zimga va'da berganman. Chunki o'sha bilasizmi, oyiga 5000 dollar topishni boshlasangiz, уже sizdachi уже pul qiziqtirmaydi. Chunki 5000 dollar oyiga topsangiz, ko'p narsa sizni qiziqtirmaydi. Pul uchun siz o'sha ishni qilmaysiz. Oyiga 10000 dollar uchun bo'yli undan ko'p topsangiz, уже bilasizmi, pul uchun ko'p narsa qilmaysiz. Real odamlarga yordam bergingiz keladi. Odamga boshqalar natija olsa, men maza qilaman. Boshqa odamlar men orqali, men sababchi bo'lsam, ularni hayoti yaxshi tomonga o'zgarishdi. Bu narsadan zo'r narsa bormi o'zingiz? Va mashina qilib Pulatov School yaraldi. Etta Instagramda million mahsuloti ham biz yaratdik va shuna qilib nechta men o'zimga maqsad qildim va o'sha maqsadni mana hozir realda ko'rib turibsizlar. Xudo xolisi bugun mana oxirgacha ko'rsanglar sizlarda beriladi imkoniyat olish. Bizning mahsulotimiz raqobatchilardan nima bilan ajralib turadi? Biz kuratorlardan tez yordam beramiz. Telegramda yordam beradi. Biz kursimizdan olsangiz, siz kuratorlardan Telegramda yordam, savol bersangiz, ular sizga javob beradi. Har bitta darsdan keyin amaliyot сразу. O'yin va turnirlar. Biz nafaqat foydali, biz ishi значит qiziqarli qilishga harakat qilamiz kursimizdan. Telegramda yopiq guruhimiz bor. Telegramda yopiq guruh sizga поддержка beradi, sizga motivatsiya beradi. Sizga o'xshagan, tasavvur qiling, sizga o'xshagan odamlar bitta joyda yig'ilgan bo'lsa zo'r-ku bu. Chunki men aytgan edim, Instagramda aytgan edim, agar siz tuzlangan bodringlarni, siz tuzlanmagan bodringsizda, lekin siz tuzlangan bodringni ichiga tushsangiz, siz ham tuzlangan bo'lasiz. Xuddi o'shnaqa narsa yopiq gruppalar bilan. Sizga o'xshagan odamlar har hafta savol-javob onlayn sessiyasi bo'ladi va bu eski anaqa nima deydi farqlarimizni yana to'rtta narsa qo'shdik. Buni Instagramda aytgan edim. Bu birinchisi biz klientlar beramiz, yaxshi o'quvchilarimizga tayyor klientlar beramiz. Keyingisi biz kurslarimizni yaxshi o'tsangiz, ball yig'asiz, u ballarni yig'ib siz boshqa kurslarimizni tekinga olsangiz bo'ladi yoki qanaqadir prizlar, mukofotlar olsangiz bo'ladi. Keyingisi sizni o'rtog'ingiz bo'ladi-da, kursimga qo'shilsangiz, sizga telefon qilib turadigan bir qo'llab-quvvatlash xizmatidan odam bo'ladi-da. Mana shunaqa yengilliklarni kiritdik. Bu narsalar haqida Instagramimda ham aytib o'tganman. Instagram va buxgalterlar. Mana tasavvur qiling, Instagram va buxgalterlar bilan bundoq bir сравнивать qiladigan bo'lsak, O'zbekistonda 400 mingtadan ko'p biznes bor. Ularni примерно 200 mingta buxgalterlar ta'minlaydi. Har bitta bizani firmamizda ham buxgalter bor-da. Chunki firma buxgalterlarsiz ishlamaydi. Hisob-kitob biznesda kerak. Va tasavvur qiling, 200 mingta buxgalter bor, 200 mingta buxgalter 400 mingta biznes talabini yopadi. Va shu paytda 400 mingta anaqaga firmaga, 400 mingta kompaniyaga 200 emas, 100 mingtaga yaqin 100 mingtaga yaqin 400 mingtani hammasiga emas, Instagram kerak. 100 mingtasiga kerak. Instagram orqali rivojlanish, klientlarni qidirish va 100 mingta firmani talabini yopish uchun hajabi 5 necha yarimi. Bu 50 ming. 50 mingta Instagram mutaxassisi kerak. Nima deb o'ylaysiz? 50 mingta Instagram mutaxassisi bormi? Yo'q albatta. Buni 10i ham, buni 100 dan biri ham yo'q. Shuning uchun hozir bu kak buxgalter, hozir buxgalter bo'laman desangiz, siz bunaqa katta natijalarga erisha olmaysiz. Chunki buxgalterlar ko'p, hamma уже egallab bo'lgan. Instagram esa bu hozir endi o'sib kelayotgan narsa va tezroq kirsangiz, siz o'sishingiz tez bo'ladi. Mana 900 dollarlik natija kim ko'rgan? Bezod Isaqov 900 dollar
natijani plus Ama ya salon gibi ortada. Bugün ya sıra gelip maksimum oynayan yapan. Oluk bir platform Instagram'da bile kursa. Menge kanaka fayda verdi ve ama kanaka natijeyle eriştim. Hoş, oldun tanış olsun. Ben sunum Bekzat. Hamasın kurs durmuyma çünkü cüde çözülüp getirdi. Umum agende bana bizden okuyucumuzda 900 dolar daromat agelle. Benim için adaşmasam bir yarım ayda yok iki ayda. Yani bizden kursumuz 3 ay bulsa bizden okuyucularımızdan kopçilisi kursu tüketmezden pul topuş başlaşar. Mesela siz institutke borsiz, siz institutu okup durup sırası paralel işlemiyorsunuz. Siz sahayız boyunca. Siz mesela memleke sahayı okuyorsunuz diye o şey sahayı boyunca siz bu pul topamıyorsunuz. Malaka alış ki bu cahaya yuvarış ediyor, lakin yakış pul topamıyorsunuz de kim siz ki 900 dolar, 500 dolar verirdi. İnstitü okup dururken adam diye, şu sahayız boyunca. Siz institutu getirip, keyin bu iş kıdırışı başlıyorsunuz. Bize de ise, kursu ozu kısa 3 ay, 3 ay hali tugamasdan ko'pchilik natija olishni boshladi. Xo'p, Instagramda pul topish yo'llari. Instagramda global qilib qaraydigan bo'lsangiz, o'zi ikkita yo'li bor. Yoki siz blogger tadbirkor bo'lasiz, yoki siz o'zingizni shaxsiy profilingiz yuritasiz. Mana hozir diqqat qilinglar, chunki ko'pchiligiga bu qiziq. Значит, shaxsiy profil bor. Yoki bir birovni profilini yurgizish bor. İkkita yo'l bor. Kursimizda bizani kursimiz orqali siz yoki blogger tadbirkor bo'lib chiqasiz. Dachine yoki blogger bo'lasiz, o'zingizni shaxsiy profilini yurgizadigan. Yoki siz administrator yoki menejer bo'lasiz. Boshqalarning profilini yurgizadigan. İkkita yo'l bor. I shaxsiy profil yurgizish kimga to'g'ri keladi? Blogger bo'lasiz. O'z shu profili orqali, blog orqali odamlarga mahsulot sotib yoki xizmat va tovarlarni sotishni xohlaganlar uchun. Bu tadbirkorlarga to'g'ri keladi, bu blogger bo'lmoqchi bo'lganlarga to'g'ri keladi. Anchadan beri o'zini obunachilar bo'lish xohlaydiganlar uchun, masalan, bir xillar o'zini obunachi bo'lishni xohlaydi, o'sha narsalar xohlagani uchun blogger bo'lsa bu to'g'ri keladi. Atrof muhit va tanish bilishlarni rivojlantirmoqchi bo'lganlar uchun. Chunki blogger bo'lsangiz, o'zingiz yurg'izsiz, juda ko'p tanishlaringiz ko'payishi boshlaydi. Brown profilini yurg'izish. Сразу aytib o'taman, qattiq tez pul topsa bo'ladi, tezroq. Bu savol hozir ko'pchilik beradi, bilaman. Tezroq pulni administrator yoki menejer bo'lib topsangiz bo'ladi. Chunki blogger bo'lish yoki o'zini profilini yurg'izish bu strategiya uzoqroqga, pulni keyinroq topasiz. Mesela bloggerlar ko'pincha bir yildan keyin pul topishni boshlashadi. Da, siz administrator menejer bo'lsangiz, siz 3 oy ketkazasiz o'rganish uchun. I sразу pul topishni boshlaysiz. Da, 3 oy bo'lmay turib ham pul topishni boshlaysiz bo'ladi. Tamom. Ommaviy bo'lish xohlamaganlar uchun bu da administrator menejer kimga to'g'ri keladi? Shu yerda va hozir pul topish xohlaganlar uchun ko'proq sahna ortida rolni o'ynash xohlaganlar uchun blogger bo'lishni, lekin boshida Instagram sohasini boshqalarning profilini yurg'izishda yordam berib, o'zlashtirishni xohlaganlar uchun to'g'ri keladi. Shuning uchun mana sizlarga hozir birinchi vazifa, mana vebinar ham praktikasi qilamiz hozir. Tanlang, chatga yozing, nima tanlaysiz? Siz yoki administrator bo'lasizmi? Da, menajer, administrator bo'lasizmi yoki blogger bo'lasizmi? Tanlang va yozing hozir kommentariy. Ko'ramiz, kim nimani ko'proq tanlaydi. Blogger ta, administrator, menajer, administrator, ko'pchilik da blogerlar, administrator. O'zingizlar hozir mana уже foyda olasizlar, praktikasi tanlanglar, kim bo'lasizlar. Xo'p, keyingisi mana daromadlarni qismini ko'rsanglar ham bo'ladi. Mana bitta пополнение счёта kartaga tushgan. Bu mening daromadlarim. Значит, 20 million tushgan, mana bitta 10 million, 20 million, 40 million, 20 million, mana bitta yana 45 million. Ну, то есть bu o'sha tushgan daromadlar. Bu manikida. Nima orqali pul topsa bo'ladi? Xo'p, endi tushundinglar sizlar, что mana menejer bo'lsa bo'ladi, administrator bo'lib pul topsa bo'ladi. Birovlarning profilini yurg'izib, bu narsa uchun o'rganish kerak, malaka olish kerak bo'ldi. Значит, blogger yoki blogger bo'lsangiz bo'ladi, o'zingiz yurg'izib. Endi nima orqali pul topsa bo'ladi? Agar siz shaxsiy profil yurg'izish tanlagan bo'lsangiz, xo'p, shaxsiy profil yurg'izish bo'lsa, nima orqali pul topsa bo'ladi? Reklama sotish, konsultatsiyalar berishingiz mumkin. O'z
kurs trening, giveaway tovarlari sotsangiz bo'ladi, xizmatlari sotsangiz bo'ladi, hamkorlik qilib pul topsangiz bo'ladi. Birovni profilini yuritsaman desiz, reklama, значит, reklama bo'yicha menejer bo'lishingiz bo'ladi, konsultatsiya, target reklama, gift, content manager, yurg'izuvchi. Bu yerda juda ko'p yo'llar orqali pul topsa bo'ladi, birovni profilini yuritganda. Ha, i konsultatsiyalar bersangiz bo'ladi, strategiya tuzib berish, vizual qilish, postlar qilasiz, stories qilasiz, target qilasiz, gif tashkil qilasiz, значит, reklama bo'yicha menejer bo'lishingiz mumkin. Juda ko'p yo'l orqali birov bilan profil yuritgan daromad topsangiz bo'ladi. Men bu odamlarni, o'quvchilarimizni ko'rsatgan edim. Videosini hozir yoqmayman, chunki anaqa cho'zilib ketadi. Значит, mana $600 daromad, kursni 30% o'tib kursimizdan 30% o'tib, mana ushbu o'quvchimizni ko'rgan bo'lsangiz kerak, Instagramda qo'ygan edim. $600 daromad topganlar va o'ng tomonda $590. Ular ham kursni hali tugatmasdan topganlar. Xo'p, Instagramda hamma narsa xuddi, bilasizmi, Lego bo'lgan kabi. Kim Lego nimaligini biladi? Kim Lego nimaligini biladi? Yozinglar. Lego o'ynaganmisizlar? Bir yoshligingizda balki o'ynagandirsizlar. Lego mana rasmda ko'rishingiz mumkin. Bu, как bilasizmi, Lego ni o'ynash qiyin emas. Sizda bir narsalar bor, puzzle'lar bor. O'sha narsani ras-ras bir-biriga qo'yasiz, i sizda qanaqadir natija bo'ladi. Instagramda ham xuddi o'shunaqa narsa. Ras-ras biz sizga darslar beramiz, 1 2 3 4 qo'yasiz, i sizda natija bo'ladi. Xuddi o'shunaqa narsa. Instagramda ham, как Lego ni yig'ganda, Instagramda ham xuddi o'shunaqa yig'ib natijaga chiqsa bo'ladi. Moliyaviy natija. 91 ta podpishchik va $200 daromad 2 kun ichida. Buni ham aytganman va bu shu narsaning misoliki siz значит, подписчиклаringiz kam bo'lib turib ham pul topsangiz bo'ladi. O'zimni xizmatimni ko'rsatib, ushbu pulni topganman. Qanaqa topgan deb so'raydigan bo'lsangiz. Targ'ib qilishi umuman shu podpishchilarni ko'paytirish bo'yicha ikkita yo'li bor deb aytgan. Pullik yoki pulsiz. Pullikda, значит, o'zi podpishchilarni ko'paytirish haqida gapiradigan bo'lsak, start uchun ikkita variant bor. Qancha pul kerak? Birinchisi, hech qancha pul kerak emas, hamma narsani o'zingiz qilasiz. Ikkinchisi, pulli reklamaga sarmoya ketadi. Ikkita variant bo'ladi, da, u ham bu ham yaxshi ishlaydi. Tekin yo'llari bu o'zaro PR. Hozir do'stlar, prosta men prezentatsiyaga tezroq o'tishim kerak, chunki uje anchadan beri gapiryapman ushbu narsa haqida. Значит, prezentatsiyaga, kursimizdan prezentatsiyaga o'tish uchun tezroq hozir o'tishga harakat qilaman va bugungi webinarda Instagramda pul topish haqida ko'p gapira olmayman, chunki vaqtimiz chegaralangan. Men esa ulgurishim kerak prezentatsiya qilishga. Tekin yo'llar orqali, значит, bu o'zaro reklama va PR, bloger o'rtoqlar, da, katta profillar postda kommentariy yozish, hype tanishuv, muloqotlar masalan. Men boshlayotganimda ham shunaqa qilganman. Katta blogerlarning kommentariyasiga zo'r kommentariy yozsangiz, ko'pchilik sizga e'tibor beradi. Agar o'sha blogerni o'zi ham yoki o'sha yulduzi o'zi ham sizga javob bersa, unda yana kommentariyingiz tepaga chiqadi, chunki kommentariy ko'pchilik o'qiydi-yu. Siz tepada bo'lsa kommentariyingiz ko'pchilik sizga kirib podpisatsiya qilishi mumkin, agar kommentariyingiz yaxshi bo'lgan bo'lsa. Tekin va pulli kursda aktiv bo'lish bizani masalan kursga kelasizmi yoki tekin kurslarda gruppalarda bo'lasizmi aktiv bo'lgan odamlar tekin podpishchilarga yig'ishi mumkin. Chunki masalan bizani kursimizga kelsangiz ham pluslardan bittasi hamma sizning kursdoshlaringiz sizga a'zo bo'ladi. Katta profillarda ishlashga tushish, masalan misollar bor. Значит, agar katta profillar bilan ishlaydigan yordamchi bo'lib tushadigan misollar bo'lgan, masalan Munisa Rizayevada bitta bola bor edi, GIF bo'yicha yordamchi bo'lib tushgan. I Munisa har safar atmetka qo'yardi. O'sha orqali u bola ham podpishchilari ko'paydi. Bu ham yo'l, tekin birovlarga yordam berib, katta masalan podpishchi ko'p bor odamga yordam bering va u sizni atmetka qilishi mumkin tekinga. Keyingi esa battle, bu narsani ko'rgan bo'lsangiz kerak va yulduzlardan repost. Ushbu o'quvchimizni ham ko'rgan bo'lsangiz kerak, $1,050 hozirgi kungacha qanaqa daromad ko'rdi? $1,050 pul topish uchun pul tikish kerakmi yoki podpishchilar ko'p bo'lishi kerakmi? Bu Instagramda pul topish uchun Instagramingiz million ellik, podpischilaringiz million bo'lishi kerak. $450 ushbu o'quvchimizga ham Instagram kursimizga kelganlar $1,050 daromad topganlar. Bular ham
kursimizni hali oxirigacha bitirmaganlar. Уже bitirganlar, lekin shu topayotganda, то есть aytaman, ko'pchilik o'quvchilarimiz kurs jarayonida уже topishni boshlashadi. Ular ham shu birovlarning profillarini yurg'izib topganlar. Pulli yo'llar haqida gapiradigan bo'lsak, profillarda reklama olish, podpishchilarni yig'ish yana tez usuli bu pulli. Katta profillarda reklama olish, kichkina profillarda reklama olish, kam to'lovli o'zaro reklama, kam to'lovli yoki battle bo'lishi mumkin. Kam to'lovli o'zaro reklama bu masalan sizni podpishchingiz 10 mingda de, yoki aytaylik, mana aytaylik, sizniki 1000 ta. A reklama olmoqchi bo'lganingizki 5000 ta. Siz o'zaro reklama bu bir-biringizni PR qilasizlar. Masalan, odatda podpishchilarning soni, ahvatlarning soni bir xil bo'lsa, odatda ular bir-birini reklama qiladi va shunaqa qilib tekinga reklama tekinga yangi podpishchilar oladi. A sizda 5000 ta bo'lib turib, siz 5000 ta bilan mana shunaqa ish qilaman desiz, unda siz ko'proq pul to'lab qilsangiz ham bo'ladi. Givlar, Instagram storiesda maska o'yinlar va target reklama orqali qilsa bo'ladi. Ushbu o'quvchimizga o'tgan safar biz patok ochganimizda mana hozir diqqat, chunki real o'tgan safar kurs ochganimizda gitaralarini sotib kurs olgan edilar. Mana hozir audio ham bor. Chatga plusla yozinglar, plus yozsanglar qo'yib beraman. Audiolarni eshitmoqchi bo'lsanglar. Mana tepada yurg'izgan profillari, ikkita profil yurg'izganlar va $400 daromad topganlar. Kursimizni olish uchun diqqat, mana gitaralarni sotib olganlar. Audio. Eshitinglar. Men bemalol tabriklasangiz bo'ladi. Men agar eslasangiz, o'sha gitarasini sotib, sizni kursingizni sotib olgan bola bo'laman, aka. O'zingiz istoriya qo'yib berdingiz, mana gitaralarni sotib atdilar deb, qaysi o'quvchi sotib olgan? Men hozir mana ikkita proyekt oldim. Nasib bitta odamdan ikkita proyekt oldim. O'sha ikkita proyektimdan $200 menga $400 mana daromad keldi. Aniq esimda o'sha kuni mana shu 7 sentyabr kuni to'lov qilganman. 7 sentyabr kuni to'lov qilganman. O'shanda ertasi kuni menga keyin do'st ochib berishgan. O'shandan beri mana harakat qildim, texnik klientlar olib ishladim. To'g'ri, mana lekin o'ylim odam, ishlab ani men shunaqa topaman pulni mash orqali topaman deb umuman ishonmagan odamman, to'g'risi. Xo'p, davom ettiramiz. Sarvar Bahodirovga kelgan edi, ozgina men haqimda gapirgan edilar. Assalomu alaykum barchaga, ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Umuman olganda, Ulug'bek Polat bilan notanish emasmiz, yaxshi tanishmiz. Markaziy studiyaga kelib, Telegram orqali qanday qilib pul topish mumkin degan savolga javob berganlaridan so'ng, to'g'risi yaxshigina foydalanib qolish kerak. Ushbu qadamlarni tashlashga uning fikrlari yordam bergan deb aytish mumkin. Xo'p, ketamiz. Ishlashni endi boshlayotganlarning oddiy xatolari. Hozir har bitta endi boshlayotgan odamlarning xatolari haqida aytib beraman. Va eng birinchi xato bu ustoz murabbiysiz yolg'iz ishlash. То есть har bitta sohada boshlayotganingizda agar muvaffaqiyatli bo'laman desiz, tezroq natijaga erishaman desiz, unda ustoz va murabbiyiz bo'lish kerak. То есть kurs sotib olishingiz kerak, sizga o'xshagan odamlar bo'lishingiz kerak, bo'lish kerak yoningizda. Mana men banalni shu bir oddiy bir misollardan bittasi. Men bir payt ushbu yil menimcha yoz edi yoki undan ham vaqtliroq men qanaqadir saytda $1300 sotib olmoqchi edim. Servis edi, men do'stib sotib olmoqchi edim va o'sha payt ustozimga yozdim. Men yozib ko'ray-chi, men shu balkim to'g'ri ish qilyapmanmi yoki to'g'ri qarormi bu? O'sha $1300 to'lab turay deb turgan edim. Ey, knopkani bosishdan oldim, ustozimga yozdim. Ustozim ham o'sha omadim kelib qoldi, onlayn bo'lgan edi. I srazu javob ber. Aytadi, "Yo, men bu narsani uje qilib ko'rganman, yo, bu narsani qilma." I meni $1300 saqlab qoldira. I shu narsa uchun ham kerak ustoz. Sizga kamroq xato qilishingizga yordam beradi, kamroq pul ketkazishingizga yordam beradi. Kamroq kerak emas narsalarga vaqt ketkazishingizga yordam beradi. Shuning uchun ustoz bo'lish kerak. Maqsadga erishish uchun usul va formulalardan foydalanmaslik. Instagramda daromad topish uchun bir formula bor, bir metodika bor, bir usullar bor. O'sha formulalardan foydalanish kerak. Hayotingizni o'zingizga qiyin qilmanglar. Tayyor narsalar bor, o'sha narsalardan foydalaninglar. Jamiyat bu narsa haqida ham aytgan edim, o'sha tuzlangan bodring haqida o'sha gap. Sizning yoningizda sizga o'xshagan odamlar bo'lmasa, sizga podpishka bermasa, masalan, qo'llab-quvvatlamasa, ishingiz qanaqa bo'layotganligi haqida farqi yo'q bo'lsa, unda qiyin bo'ladi sizga boshlash.
Va siz jamiyatingiz sizga o'xshagan odamlar bo'lish kerak. Chunki bitta o'zingiz masalan askarlar ham bitta askar bo'lib jangga chiqishmagan. Har doim juda ko'p odam bo'lib jangga chiqishadi. O'shaning uchun jangda bitta odam bo'lib urushmaydi. Jangda har doim jamiyat bilan birga bo'ladi. O'shaning uchun jamiyat bilan birga bo'lsangiz, natijalar tezroq bo'ladi. Onsonroq bo'ladi natija. Keyingisi mana $300 daromad 1 oy ichida kursni 30% endi o'tib. Hozir buni ham yoqib beraman. Eshitinglar yaxshilab. Olamur sizga katta rahmat. Men hozir xoh ishoning xoh ishonmak. Tak, bir oy ham bo'lgani yo'q hali meni bu kursga boshlaganimga. Bir oy ham bo'lmabdi. Lekin 3-modulgaman hali, 3-modul. O'shani ham hali to'liq tugatmaganman. O'sha modullarni. Lekin shu paytgacha $300 men daromadga ega bo'ldim. Bu narsadan men juda ham xursandman, juda ham men nima deydi, hayratdaman til o'zisini aytishga. Mana bular hozir dalni momentga yurg'izilgan profillarim. Так, Grant US $100 taklif qilgan, уже bergan. Jumada Kids $150, Mercedes US $300 boshga berdi, o'zi yana $80 shartnoma tuzayapmiz. Mana audio odzivlarni ko'rgan, eshitgan, eshitiladi degan umiddaman. Tredni qanday qilib o'tkazib yubormaslik kerak? Bo'ldi, mana hozir уже prezentatsiya bo'ladi, kurs ichiga nima kirishlarni ham aytib beraman. Qanday qilib ushbu Instagramni o'tkazib yubormaslik kerak? Tez va oson takomillashtirish, da? Tez pul betta, kuchli va katta bozor bilan yangi trend, mijozlar oson keladi. 10 dan ortiq yo'llar bilan pul topish mumkin. Buni haqiqatan ham qilish mumkinligi haqida hisobotlar. Nechta oyiga $500, $1000 daromadni 2-3 oy davomida amalga oshirish mumkin. Keyingi 5-10 yil davomida barqaror va doimiy daromad kirish uchun eng yaxshi vaqt bu hozir. Hozir bu trendda bo'lganida. Kim keyingi muvaffaqiyat hikoyasi bo'lish istaydi? Kim mana hozir anaqaga plyuslar yozinglar. Kim keyingi safar men mana shunaqa webinarda o'tirganimda kim siz haqingizda mana shunaqa odziflarni ko'rsatishimni xohlagan bo'lardi, yozinglar. Plyuslar yozinglar. Plus. Instagramda million, hozir ushbu kurs ichiga nimalar kirish haqida aytib beraman. Значит, bilasizlarmi, mana ushbu kurs nima uchun yaratdim? Kimga qiziq ushbu kursni nima uchun yaratganim, aytib beraymi? Ushbu kursni nima uchun yaratgan bilasizlarmi? Har bitta odamning hayotida bir o'zgartirmoqchi bo'lgan narsasi bo'ladi, bilasizlarmi? Mana kimdir nimadirga qaraydi-da, masalan, men o'rtog'im bor, u hayvonlarga juda boshqacha fikrda. Hayvonlarga qarasa, hayvonlar kimdir ustida anaqa izdivatsiya qilayotganini ko'rsa, hayvonlarni tepayotgan bo'lsa, masalan, esimda mashinada o'tirgan edik, o'rtog'im oynadan qarab turibdi, titrayapti. Nima titrayotsa, bitta bola o'sha erkaklar bitta mushuni tepayotgan ekan. Mushuk yopishyapti-yu, ular tepishyapti-da. I jahli chiqib ketyapti-da. O'shanaqa narsa bo'layotgan ekan. U narsa bo'yicha bir o'sha narsani o'zgartirgiz kerak. Farq befarq emas. Har bitta odamni qanaqadir narsaga befarqligi bo'ladi. U o'rtog'imda o'shanaqa narsa bo'lgan bo'lsa, mani narsamda, mani misolimda bu odamlarni qanaqadir o'ziga chegaralab qo'yishi imkoni yo'q bo'lishi, nima deydi? O'g'liga yoki bolasiga bu narsa olib bera olmasligi, o'sha chegaralar har doim shu moliyaviy chegaralar, o'sha narsaga qarab tura olmas edim. Har safar o'sha magazinlarda bu narsa olayotganimda o'sha oyisiga yoki adasiga bolasi bu narsa olib bering deganda, ana adasi pul yo'qligidan oberomaydi. O'sha narsa, men bu pul yetishmasligi, har doim pul haqida o'ylayveradi. Qanaq uni to'lasam, hozir men uni to'lashimga, hozir men uni ana qilishim, qarzimni berishim kerak. Pul haqida o'ylayveradi. Har safar bu narsa olayotganida o'ylaydi, narxiga qaraydi. O'shanaqa narsaga ko'rganimda men har safar befarq emasman-da, o'sha narsani o'zgartirgim keladi ushbu hayotda. O'shaning uchun kurslarimni yaratdim. Va o'shaning uchun ham o'sha meni missiyam odamlarga moliyaviy erkinlikni berish, odamlar mening kurslarim orqali natijalarga erishish.
dasturim nima bilan farqlanishini aytib bergan edim. Lekin kursimizni hammaga ham to'g'ri kelmaydi. Hozir kimni ko'rish xohlamasligimni aytib beraman. Kursni olib sotib olish fakti muammoni yechim ekanligi deb o'ylaydiganlar. Bu nima degani? Agar siz kurs sotib olaman, keyin hech nima qilmayman, natija o'zi bo'ladi, pul o'zi keladi degan bo'lsangiz, kursimizga kelmang. Kursimizga kelgandan keyin o'qish kerak bo'ladi. Va dangasalarni ham kutmayman. Amalda vazifalarni o'rganish va bajarish xohlamaydiganlar, sizlarni ham kutmayman kursimda. Faqatgina qanaqadir yangi narsani bilish xohlab ketish xohlaganlar, ular ham kelmaydi. To'g'ri, bir xillar bor. Hech nima qilgisi kelmaydi, o'rgangisi kelmaydi, ko'ringchi bir nima gapirar ekan deb mana shunaqa fikr bilan kelsangiz kelmang. Ruhiy, moddiy va jismoniy ravishda sarmoya kiritmoqchi bo'lmaganlar. Agar bu narsaga vaqt ketkazaman, o'rganaman demasangiz, unda kelmay ko'rsangiz. Kimni ko'rish xohlaymi? Harakat qilishga tayyorlan, uyga vazifalarni bajaradiganlarni, faol bo'ladiganlarni, barcha yopiq efirlarda tashrif buyuradiganlarni, natija uchun mas'uliyatni qabul qilishga tayyorlanib, texnologiyalardan qo'rqmaydigan, ulardan foydalanadigan, ular, значит, birinchi bo'lishni va eng zo'r narsalarni yaxshi ko'radiganlarni men kutib qolaman. Hozir kursimizda 10 ta bir modullardan bog'liq iborat. Modul degani bu darslar, har bitta shu darslarimizni modullarga yig'ib chiqqanmiz. Bu modullar 10 ta. Общий darslarimizni soni 80 taga yaqin. Yana qo'shiladi, qo'shilyapti, 90 taga yaqin bo'ladi va bu 10 ta modulga bo'lingan. Birinchi modul fikrlash. Bizani kursimizga kelsangiz, siz faqat Instagram haqida ma'lumotga ega bo'lasiz, da? Chunki natijaga erishish uchun faqat instrumentlarni o'rganish yetarli emas, siz fikrlashingiz kerak. Bizning kursimizga kelsangiz, muvaffaqiyatli odamlar kabi fikrlashni boshlaysiz. Hayotingizni o'zgartiradigan fikrlashni boshlaysiz. Chunki hamma narsa fikrlashdan boshlanadi. Shuning uchun bizning kursimizda fikrlash, sizning fikrlashingiz muvaffaqiyatli odamlardagi bo'ladi. Mana birinchi modul fikrlash, natijasi siz natijangizga nima ko'proq ta'sir qilishini tushunasiz. Dasturdan maksimal natijani olishga imkon beradigan to'g'ri fikrlash tarzini olasiz. Ikkinchisi uchun pul topish modeli haqida gaplashamiz. O'zingiz uchun pul topish modelini tanlaysiz, usulni tanlaysiz va pul ishlash strategiyasini tuzasiz. Uchinchisi bu fundament va strategiya, boshdayoq eng to'g'ri harakatlarni qanday qilish kerak. Hozir do'stlar, men kursimizda kursimiz nimadan iboratligini ayta olmayman. Bu modullar. Natija 3-chi moduldan o'zingizni yoki brand profilni uchun strategiyani yaratasiz. Siz shaxsiy akkaunt qurishni asosiy tamoyillarni tushunasiz va harakat qilishga tayyorsiz. 3-chisi shaxsiy akkauntdagi pozitsiyani aniqlaysiz. Natija shaxsiy yoki korporativ brand asosini yaratasiz va blogni rivojlantirish strategiyasini tuzasiz. 5-chisi vizual kontent. Natija sifatli vizual kontent qilishni o'rganasiz va o'zingizni profilingiz uchun vizual konsepsiyani chiqarasiz. E'tibor bergan bo'lsangiz, faqat natijani o'qiyapman. Ichiga nima kirishini o'qimayman, chunki bu yana ko'p vaqt ketadi. A tak modul tarkibi mana-da, nima kiradi? Ichiga qanaqa darslar bo'lishini ham yozganmiz. Vizualni shaxsiy akkauntdagi roli, qanday qilib shaxsiy akkauntni strategiya tuzish, rasm qanday olish kerak, obrabotka qanaqa qilish kerak, qo'shimcha fayllar va natija. 6-chisi bu stories. Qanaqa qilib stories tarkibini qanday qilib to'g'ri va samarali qilish mumkinligi haqida bilib olasiz. Natija aloqa va ishonch yaratadigan odamlar keyin sizdan sotuvlar qiladigan storieslarni qilib o'tasiz. Bu storieslarni qiziq qiladigan storieslarni qiziq bo'ladigan qilishni o'rganasiz. Keyingisi bu content. Matn orqali qanday jalb qilish va sotish mumkin? Instagram copywriting xususiyatlarini tushunasiz. Mana modul tarkibi, qo'shimcha fayllar, post yozish uchun 37 ta mavzu fayli. Natija ushbu moduldan bu odamlarni jalb qiladigan va ularga sotadigan postlarni yozishni o'rganasiz. 8-chisi targ'ib qilish, bu reklama qanday qilib podpishklarni yig'ish kerak? 8-chi modulda ushbu reklamani o'rganasiz. Profilingizga podpishklarni yig'ishni o'rganasiz. Pul topish 9-chi modulda uji pul topish haqida gaplashamiz. Qanaqa pul topishni boshlasa bo'ladi? Natija akkauntingizda o'zingizni mahsulotlaringizni yoki birovlarni profili orqali pul topishni boshlaysiz. Va 10-chi modul bu rivojlanish. Kursdan keyin nima qilish kerak? Natija 1 yilga aniq planingizni yaratasiz. Bu ushbu kursimizdan nimadan iborat?
Mana yana bitta o'quvchimizning natijasini ko'rishingiz mumkin. Ikkita klient topib kursini qoplandilar. Assalomu alaykum barchaga. Mani ismim To'xtabay Farvarbek. Pulatov School online maktabi o'quvchisi bo'laman. 10 moduldan iborat Instagramda million kursini 2 avgust kuni sotib olgan edim va 1 modulni o'zidayoq juda katta motivatsiya oldim va pul ishlashni boshladim. Уже bugün 2 klienti bilan договор qildim va kursini to'liq qopladim. Bu uchun Ulug'bek Pulatov va uni jamoasiga katta rahmat. Ikkita klient, значит, kursni уже qopladilar. Qancha qoplaymiz masalan, kurs sotib olamiz, qanchada qoplaymiz? Mana bitta ikkita klientda o'quvchilar kurslarni qoplashyapti. Webinar ishtirokchilari uchun maxsus chegirma bo'ladi. O'shaning uchun mana уже oxiriga kelyapmiz. Hozir narxlarni ko'rishinglar, значит, kim oxirigacha ko'rsa chegirmalar oladi. Значит, Instagramda million ichiga Instagramda hozir mana Instagramda million bu 10 modul. Hozir aytib o'tdim-ku, ichida nimalar kiradi. O'shandan tashqari yana ichiga nima kiradi? Investitsiya jalb qilish bo'yicha VIP modul. Men tajribam, qayerdan izlash kerak, kim izlash kerak, qanaqa kelishish kerak. Masalan, investor qidirayotgan bo'lsangiz, kelajakda sizga kerak bo'lishi mumkin. Keyingisi Instagramda ko'p blogerda reklama olish uchun chegirmali promokod. Mana mana shu narsa, do'stlar. Uje kursinglarni qoplaydi, chunki hozir mana Instagramga qiziqyapsizlar, to'g'rimi? Siz hozir yoki biz bilan birga kursda o'qiysiz, yoki o'zingiz qilasiz. O'zingiz qilayotganingizda в любом случае siz blogerlardan reklama sotib olasiz. A biz esa o'sha blogerlar bilan gaplashganimiz uchun blogerlardan 5% dan 30% gacha chegirma ola olamiz. Masalan, aytaylik, bitta reklama $100 deylik. $100 bo'lsa, bize olgan chegirmamiz aytaylik 25%. To'g'ri, $25 bunaqa reklamadan aytaylik 5 ta olsangiz yoki 10 ta olsangiz, уже bu, значит, ну как бы chegirmalarning o'zi kursi qoplashi mumkin. Yoki masalan, reklamalar bor, bilaman, $500 turadi. $500 30% chegirmasi nech pul bo'ladi? 10% $150. $150 faqat chegirma. Mana mana shu narsa orqali uji kursimizni qoplasa bo'ladi. Instagram sahifangizni kafolatli takomillashtiradigan 10 maqolalar. Keyingisi Telegramda yopiq jamoaga kirish, buni aytib o'tdim, sizlar bilan birga bo'ladigan guruhdoshlar, kursdoshlar va sertifikat mana shunday ko'rinishda Pulatov School pechati bilan anaqa значит olasiz, ism sharifingiz qo'yiladi, mana shunday sertifikat beramiz. Значит, keyingisi to'lagan birinchi 50 ta odamga Telegramda pul topish bo'yicha 3 dars beriladi. Mana shu 3 Telegramda topish darsini men 1 millionga sotganman o'sha payt. O'sha narsani men hozir sizlarga tekinga berishim mumkin. Kimki hozir men narxlarni aytib bo'lganimdan keyin, guruh ochganimdan keyin birinchi bo'lib to'laganlarga o'sha ertaga 50 ta odamga mana shu narsani tekinga beraman. Bu 1 millionga sotganman do'stlar. Telegramda pul topish bo'yicha 3 dars. 1 millionga berganman. Shuning uchun tezroq harakat qiling, men narxlarni aytganimdan keyin. Xo'p, keyingisi dastur umumiy qiymati mana hozir Instagramda million to'liq kursi 10 modul bu. 10 modul o'zi $2000 qiymatiga ega darslarni o'zi. VIP modul investitsiya jalb qilish bo'yicha $300 qiymati. Instagram bo'yicha blogerlardan 5% dan 30% gacha chegirmali promokod bu $1000 qiymati, значит, Instagram sahifangizni kafolatli takomillashtiradigan 10 maqola $100, Telegram yopiq gruppasi $300, Instagram bo'yicha kurs o'tganingiz haqida sertifikat $400, to'lagan birinchi, значит, 5 odamga Telegram pul mana $100 bu 1 million deb aytgan edim. Va umumiy qiymatini aytadigan bo'lsak, bizani mana mana shu hamma narsa siz o'sha значит, kursimizda oladigan narsani hammasini oladigan bo'lsak, bu qiymati $4250lik narsa. Lekin men bilaman, bunaqa pul hammada ham yo'q. Da, o'shaning uchun biz hozir sizlarga to'g'ri keladigan qiymatda, значит, narxlar beramiz. Agarda mana tasavvur qiling, siz hozir $4000, masalan, aytaylik, mana $4000 turadi deylik. $4000lik qiymatli narsani olasizdi, lekin bu narsa sizga aytaylik, oyma-oy o'sha $4000 keltiradigan bo'lsa, siz bir marta $4000 to'lagan bo'larmidingiz? Tasavvur qiling. Agar ushbu tizim, biz kursimizda bu tizim, biz o'sha
kursumuza geldiniz de, oşa sizi, biz hani kursumuzu sizge ayma ay $400, $500, $1000 topuş imkoniyatını bergen bolsa. Siz uje, ne deyiz, deme deydi, siz uje sekin yaxshi restoranlarda ovqatlansiz bo'ladi. Yaxshi, значит, kiyimli kiysiz bo'ladi. $1000dan uje ko'proq topadigan bo'lsangiz, sayohat qilsangiz ham bo'ladi. Va tasavvur qiling, bir marta, masalan, manga yetishganida Ulug'bek manga bir marta $100,000 to'la, a men senga qanaqa qilib oyma-oy $100,000 topishni o'rgataman deganida, men yeri tegidan bo'lsa ham topardim o'sha pulni. Chunki bu realni hozir shunaqa situatsiya bo'ldi. Asl narxi $4,250. Lekin do'stlar, bugun mana webinarni oxirgacha ko'ryapsizlar. 1600 ta odam hozir ko'ryapti. Sizning kelajagingizga kiritadigan sarmoyangiz faqat bugun $1000 bo'ladi. Bu ito bu qimmat, eng takoy qimmat, yana pastroqlari ham bo'ladi. Hozir aytib o'taman, shoshmanglar. Va $1000. Tak, hozir tariflar 3 ta bo'ladi. Bizani tarifimizni mustaqil tarif, professional tarif bo'ladi va VIP tarif. VIP tarifi bu o'sha eng qimmati, professional o'rtacha, mustaqil o'sha oddiyroq tarif bo'ladi. Qaranglar, nima kiradi ichiga? $1000 VIP tarif ichiga nima kiradi? 10 ta modulga dostup, 3 oylik darslarga dostup, значит, qo'shimcha material, tekshiruv bilan uy vazifalar, то есть darslaringizni tekshirishadi, Telegramda yopiq guruhga qo'shiladi, bonusli darslar berishadi, sertifikat ham berishadi. Kuratorlar bilan har hafta savol-javob efirlar berishadi, beriladi. Значит, reklama uchun chegirmali promokod beriladi. Ijtimoiy tarmoq, mana ijtimoiy tarmoqlarimizda reklama tekinga qilib beramiz, VIP tarif olasiz. VIP tarif, VIP gruppa, men bilan birga bir xil darslarni men o'zim tekshiraman. Ulug'bek bilan savol-javob sessiyasi. То есть bu VIP tarifga kiradigan narsa narxi $1000. Bonusli darslar ham beriladi. Bu qanday qilib profilda hayp qilsa bo'ladi, qanday qilib Instagram agentstva ochsa bo'ladi. В общем, bu bonus natijasi, nima natija ola olasiz bu bonusdan? Sizning akkauntingizni ko'paytiradigan va uni biznesga aylantiradigan mahoratni olasiz. Ya? Bu bonus VIP bilan birga bo'ladigan narsa. Professional VIP ga kiradigan narsalarni mana 10 ta modulga dostup, 3 oylik darsga dostup, qo'shimcha material, tekshiruv dars, Telegramda yopiq guruh, bonus darslar, sertifikat, kuratorlar bilan haftalik, значит, savol-javob, efirlar va reklama uchun chegirmali promokod bu $300 professional tarifi. Ya, betga men bilan ijtimoiy, menda reklama kirmaydi, VIP guruhga men bilan kirmaydi. Men tekshirmayman va men bilan savol-javob, efirlar ham kirmaydi professionalga. Значит, bonuslar ham kiradi. Narxi $300. Endi mustaqil tarif $200. Bu betta 10 ta modul, 3 oylik darslarga dostup, qo'shimcha material, tekshiruv uy vazifalar va Telegramda yopiq guruhlar. Bu $200 narxi. То есть umumiy qilib aytadigan bo'lsak, tariflar nima bilan farqlanadi? VIP bu Ulug'bek bilan, men bilan shaxsiy chat, offline uchrashuv, VIP odamlarning muhiti, chunki VIP guruh olsangiz, endi sizga VIP guruhda VIP guruhga qo'shilsangiz, endi VIP odamlarda bo'ladi, endi VIP odamlarning muhiti bo'ladi. Sizning profilingizni Ulug'bek profilda qo'llab-quvvatlash, reklama man tomonidan degani. Umuman bu VIP farq o'shanda. Men bilan muloqot bo'ladi, men bilan chat bo'ladi, efirlar bo'ladi, reklama bo'ladi va hokazo. Professional bu sertifikat, bonusli darslar, chegirmali promokod. O'shasi bilan farqlanadi. A professional esa kerak va yetarli. Jancha o'zingizlarga tanlasanglar bo'ladi. Chunki umuman olganda mana VIP ga kiradigan narsa, professional mustaqil kiradigan narsa itak kiradi. Ya, lekin bu mana farqlari. Shuning uchun o'zingizlarga anaqa qilgan tanlasanglar bo'ladi. VIP, значит, narxlar professional $300, VIP $1000 va mustaqil $200. Mana narxlarni ko'rishingizlar mumkin. Va 300 ta odam, bu safar 300 ta odam olamiz. Kursimizga 300 ta odam olamiz. O'shaning uchun o'tgan safar biz guruh ochganimizda menimcha 1 kunda to'ldi. 1 kunda yoki 2 kunda to'lgan edi. O'shaning uchun mana hozir efirni ham 1600 ta odam ko'ryapti. Zapisda yana shunchadan ko'proq odamlar ko'radi va o'ylaymanki, odamlar tez to'ladi. Xo'p.
Lekin mana men bu narxlar oxirgi narxlar, ichini oxirgi emas, mana ushbu narxlar necha $1000, $300 va $200. Lekin men aytgan edim sizlarga dars, значит, вебинарimizning oxirgacha o'tirganligi men chegirma beraman degan edim. Bu chegirma 50% li chegirma. 300 ta odam og'rimizgacha ushbu chegirma ishlaydi. Qanaqa chegirma? Mustaqil tarifa $200 o'rniga $99. Professional tarifi $300 o'rniga $150 va VIP tarifi $1000 o'rniga $499. Zo'rmi? Ma'lumki, juda zo'r. Juda zo'r skidkalar, bu juda zo'r chegirmalar. Chatga yozinglar. Da, zo'r. Bu chegirmalar yopiladi. Agar 300 ta odam to'lsa, o'shaning uchun tezroq harakat qiling. Yana aytgan edim, kim birinchi 50 ta odam ichida bo'lsa, to'laganlarning ichida bo'lsa, men Telegram bo'yicha 3 ta dars ham beraman. O'shaning uchun, значит, mana men bu oxirgi narxlar. 499, 150 va 99. Hoziroq harakat qiling. Men hozir moderatorimiz Shahzodda guruhga silka tashlashlarini aytib o'taman. Shahzod hozir odamlar tashlashi uchun ariza tashlashi uchun silka bering. Hozir guruhga keladi. Kim hozir zapisda ko'rayotgan bo'lsa, do'stlar, sizlar o'sha videoni opisaniyasini toping. O'sha yerda ariza berish uchun silka qo'yilgan bo'ladi. Ha, Shahzod anaqa silka berish kerak. Chatda hozir onlaynda ko'rayotganlar uchun berin silka. Xo'p, yana. Va hozir oxirgacha o'tirganlar uchun kista g'oya ham beramiz, hozir ozgina kutib turinglar. Ariza berish uchun zapisda ko'rayotganlar do'stlar, siz anaqaga qaranglar. Opisaniyaga qaranglar, zapisda ko'rayotganlar. Uning uchun mana vebinar nomi bor-ku, o'sha nomiga bitta bosasiz. Yi sizda ochiladi opisaniya. Opisaniya ochilganidan keyin ariza qoldirish uchun silka turadi, o'sha bo'yicha bosasiz. Xo'p, hoziroq harakat qiling. 300 ta odam olamiz ushbu patokda. O'shaning uchun tezroq harakat qilinglar. Значит, silka bo'yicha o'tinglar. Va mana moderatorimiz ham tashadilar silkani. ulugbekpulatov.com webinar to'lov saytiga o'tinglar va ariza topshiringlar. Gap yo, zo'r. VIP-ga investitsiya haqida darslar ham kiradi. VIP-ga men aytgan narsalarni hammasi kiradi do'stlar. Mana kim yana eshitmoqchi bo'lsa, saytga kiringlar. Saytda yana yozilgan qanaqa nimalar kiradi ichiga. VIP-da hamma narsa kiradi. Xarajatingiz o'zini qancha tez oqlaydi. Qaranglar, sizlar hozir yoki $99ga, yoki $150ga, yoki $450ga kurs sotib olasizlar. Aytaylik, o'rtacha aytaylik nima? $150. $150 qanchada qoplash mumkin? $150 qoplash uchun bitta klient olishingiz kerak. Mana ko'rdinglar, o'quvchilarimiz $200, $100ga klientlar bitta klientni olishyapti. Sizga o'sha pulni qoplash uchun bitta klient kerak sizga. Yana chegirmali promokod borligini ko'rdingiz. Chegirmali promokodni o'zi uji sizga qancha pul ekonom qiladi? 5% dan 30%gacha chegirmali blogerlardan, siz baribir blogerlardan reklama olasiz. Boshqalar bilan ishlayotganda, umuman Instagramda rivojlanaman desiz, baribir ishlatasiz bu narsani va o'shaning uchun bu narsani o'zi uji qoplab turadi. O'sha $150 yoki $100 o'zi qoplaydi. VIP tarifi uchun, значит, bitta 3-ta klient topsangiz, uji o'sha pulni qoplashingiz mumkin. 3-ta klient. Va VIP tarif qoplaysiz. Undan tashqari ma'lumot muloqot bo'ladi sizda, undan tashqari shuncha darsimizni o'tasiz, fikringiz, dunyo qarashingiz o'zgaradi. Realni bizani kursimizga kelganda odamlar nafaqat Instagram bo'yicha bilim olishadi. Umuman, men bor narsam hammasini Instagramda berganman. O'sha Instagramda million kursimizda berganman va
fikrlashingiz o'zgaradi. Hayotga qarashingiz o'zgaradi. Hozir sizlarda 3 ta yo'l bor, do'stlar. Hozir sizlarda 3 ta yo'l bor. Birinchisi, mana hozir moderatorimizni tashavotda silkalan, o'sha silka bo'yicha o'tinglar, ariza tashlanglar. Hoziroq tashlanglar. Da, silka yuborildi. Zapisni ko'rayotganlar, aytdim, opisaniyada silkani topinglar deb ariza beringlar. Hozir sizlarda 3 ta yo'l bor. Birinchisi bu Ulug'bek cho'ti mana hozir gapirib berdingiz, lekin menga yoqmadi. Bu birinchisi. Unda bu birinchi yo'l. Sizga yoqmadi, shug'ullanmaysiz. Ikkinchi yo'l, da menga bu qiziq, lekin men o'zim qilaman bu narsani. Ikkinchi yo'l. Zato 10 barobar ko'p vaqtingiz ketadi, 10 barobar ko'p pul ketkazasiz. Instagramda juda oson pul ketkazish. Nima deydi, anu bekorga ketkazish. Va bilimlaringiz bo'lmasa juda ko'p pulni prosta ketkazib yuborasiz. Shuning uchun albatta bu yo'lni tanlasangiz bo'ladi. Ko'proq vaqt ketkazib, men o'ylaymanki, ustoz shunga ham kerakki, mana ustoz, masalan, tasavvur qiling, siz 1-chi etajda turibsiz-da, siz 9-chi etajga chiqmoqchisiz. Siz yoki lestnitsadan chiqasiz, zinadan, yoki siz liftda chiqasiz. O'sha siz anaqada siz ustozingiz bo'lsa yoki siz kurs o'tsangiz, siz 9-chi etajga liftda chiqasiz. Charchamasdan, oson, energiya ketkazmasdan, kam vaqt ketkazib, o'sha natijaga erishish. Xuddi shunaqa narsa-da. Kurslar bu kak lift. 1-chi etajdan 9-chi etajga zinadan emas, liftdan olib chiqadigan narsa. Tez, kam vaqt, kam pul ketkazib olib chiqadigan narsa. O'shani 3-chi yo'l esa, ikkita yo'l haqida aytdim. 3-chi yo'l esa bu mana yashil yo'l. Bu biza bilan birga bo'lish. Bu bizani kursimizdan o'tish, natijalarga erishish va umuman olganda biza bilan birga bo'lib natijalarga erishish. Qaysi yo'lni kim hozir tanlaydi? 1 yoki 2 yoki 3 yozinglar chatga. I сразу aytishim mumkin. Kim yoki 1 yoki 2 ni tanlasa, сразу webinardan chiqib ketinglar. Webinarni o'chiringlar, chiqib ketinglar. Akim 3-chi yo'lni tanlasa qolishinglar mumkin. Hozir yana 2-3 ta ma'lumot aytaman, savollarga javob beraman va shu bilan tugatamiz. Ko'p hamma 3-chi yo'lni tanlayapti. Uchinchi juda xursandman. Men hali ko'rganim yo'q kim 1 yoki 2 ni tanlaganini. Xursandman. Xo'p. Bularning barchasi yaxshi, lekin siz o'zingiz o'qituvchisiz yoki kurssiz borishga qaror qilsangiz, Instagramda rivojlanish xohlasangiz, siz quyidagilarga duch kelasiz. Bu o'qituvchisiz yo'l, bu reklama uchun juda ko'p pul sarflaysiz. Sifatsiz profilda reklama olasiz. Obunachilar sizga qimmat 2-3 barobar qimmatga aylanadi. Siz firibgarlar tomonidan aldanib qolishingiz. Instagramda ko'p firibgar. Hech kim sizga turtki motivatsiya bermaydi va qo'llab-quvvatlaydigan ham fikrlovchilar odamlar ham yo'q bo'ladi. Juda ko'p odamga vaqt ketkazasiz, kichkina natijaga erishasiz, Instagram trendini boy berasiz, boshingizdan nima deydi? Miyezda botqa bilim yo'q. Va minglab dollarlar topa olmaysiz. Prosta men shu narsani bilamanki, ko'pchilik guruhlarni ochganimizdan keyin kelishadi. Bilmadim, shu Ulug'bek ana o'quvchilaringiz olayotgan natijalarni ko'ryapman-da va nimaga yozilmadi men o'sha shu payt? Nimaga o'sha pulni topib yozilmadim? Afsuslanasiz. Afsuslanasiz. Ko'p o'quvchilarimiz emas, o'quvchilarimiz bo'lmagan o'sha paytda men taklif berganimda guruh ochgan paytimda yozilmaganlar har doim keladi-da, keyin aytadi, "Bilmadim, nimaga yozilmadi men o'sha payt." Hozir uje masalan 1 yildan keyin, 2 yildan keyin kelishadi-da, o'sha payt bekorga yozilmagan ekan. Men hozir o'quvchilaringiz qatorida, siz qatoringizda bo'lgan bo'lardim deyshat. O'sha narsani o'tkazib yuborasiz, agar kursdan o'tmasangiz. Quyidagi 3 ta savolga javob bering hozir chatda, do'stlar. Qaranglar. 2-3 oy ichida qanaqa daromad olish xohlaysiz? 2-3 oy mana hozir aytaylik noyabr. 2-3 oy ichida qanaqa daromad olish xohlaysiz? Birinchi savol. Ikkinchisi, kommentariyaga yozinglar. Ikkinchisi, 10 balli o'lchovda Instagramda pul topish mavzusi siz uchun qanchalik muhim va qiziqarli ekanini qanaqa baholaysiz? Masalan, 10 bu prem juda qiziq menga, rivojlanishni xohlayapman. 1 yo'q, menga bu narsa qiziq emas.
birdan 10 gacha yozing. Va uchinchisi bu kim uchun bu qiziqarli, aktual va istiqbolli emas? Instagram mavzusi. Javoblarni o'qiyman. Kim men 3-chi savolga sразу menga qiziq emas, men kelajak ko'rmayapman desanglar, sразу chiqib ketsanglar bo'ladi. Efir hozir sizlar uchun emas. $500, $1000, $10, $10, $9, $10, da, molodsiz, zo'r. Endi qaranglar, mana maqsadingiz bor-da, mana 2-3 oydan keyin mana shunaqa natijaga chiqish. Endi nima deb o'ylaysiz? Agar harakat qilmasangiz, ushbu natija bo'ladimi? Siz harakat qilmasangiz, bo'ladimi natija? Albatta bo'lmaydi. Natijaga maqsadga erishish uchun, orzuga erishish uchun harakat qilish kerak, o'qish kerak, o'rganish kerak va faqat rus tilida aytadi, между диваном и, значит, задом не пролетает доллар. Диван bilan siz orqangiz orqasida, o'rtasida pul o'tmaydi. Har doim harakat qilish kerak. Agar siz hech narsa qilmasangiz, o'zgartirmasangiz, siz orzuingiz B nuqtasiz amalga oshishadi deb o'ylaysizmi? Sizlarga savol. Sizda maqsadingiz bor-da, lekin u maqsad erishish nima qilmasangiz erishasizmi? Albatta erishmaysiz. Albatta erishmaysiz, 100% erishmaysiz. Shuning uchun hoziroq harakat qiling. Men yana guruh ochamanmi, ochmaymanmi bilmayman. Va qachon ochaman bilmayman. O'shaning uchun aytganimdek, bu noaniq. Shuning uchun hoziroq yoziling. Borgan sari Instagramda daromad topish qiyinlashadi agar hozir boshlamasangiz. Shuning uchun hoziroq yoziling. 300 ta odam olamiz. O'ylaymanki, ertaga uje ancha ko'p odam to'laydi. Shuning uchun hoziroq yoziling. Chegirmalar 300 ta odam olib bo'lganimizdan keyin tugaydi, qimmatlashadi. O'shaning uchun ham hoziroq oling. 2021 yilni yaxshi boshlamoqchi bo'lsangiz, yangi bilim, yangi fikrlash, o'zingizni yangi versiyangiz, mana bu telefonni obnovleniya qilmang-da, o'zingizni obnovleniya qiling. Hatto bir marta. Va juda katta imkoniyatlar ochilganini ko'rasiz. Telefoningiz versiyasini obnovit qilmang, o'zingizning miyingizni obnovit qiling. Значит, yangi bilim oling va hayotingiz juda tez o'zgaradi. Hoziroq mana chatda moderatorimizga tashavotdi. Значит, ссылкаларni o'sha bo'yicha o'ting, ariza bering. Kim zapisda ko'rayotgan bo'lsa, opisaniyaga kirib ariza qoldiring do'stlar. Ro'yxatdan o'tganlik guvohnomasi, endi kimdir birinchi marta Platov School haqida eshitayotgan bo'lsa, mana Platov School guvohnomasi, mana Platov School litsenziyasi, o'qish anaqa huquqiga ega litsenziyasi. To'lov usullari. To'lov usullari. Qanaqa to'lash mumkin? O'zbekistonda bo'lsangiz, naqd to'lasangiz bo'ladi bank orqali, bankka borib Platov School deb rashotni shotimizni ko'rsangiz, sразу tashlab berishadi. Paymi click orqali, paymingiz bo'lsa, paymiga kirib Platov School siz bizani firmada chiqadi, bizda ulangan yoki menejerimiz sizga ssilka beradi o'sha bo'yicha. В общем, paymi click orqali naqd, bank orqali to'lasa bo'ladi. Kiwi, Visa, koreyskiy vizalar, Amerika vizalari, karta, boshqa davlatlardan hammasidan to'lov qabul qilamiz. Shan inostranniy kashloklar bor-u. Значит, Visa kartaga bo'ladi, Mastercard hammasiga to'lov qilamiz. Chunki bizning kursimizda butun dunyo, o'zbeklar butun dunyoda bor. Va ayniqsa Koreyada, ayniqsa Rossiyada, ayniqsa o'sha anaqalarda, значит, Amerikada ham bor va hamma uchun biz уже anchadan beri ishlaymiz, to'lov usullarimiz ko'p. Shuning uchun bemalol ariza qoldiring va to'lov qaranglar, hozir sizlar ariza qoldirasizlar-ku. Ertaga sizlar bilan bog'lanadi menejer, telefon qiladi va sizni so'raydi. Agar menejer sizga qanaqa to'lashni aytib beradi ertaga. Yana bitta moment, agar siz chet elda yashasangiz, siz telefoningizni qoldirsangiz, telefon sizga baribir qilamiz, biz butun dunyo bo'yicha telefon qila olamiz, lekin Telegramingizni ham qoldiring. Agar chet elda bo'lib turib sizga telefon qila olmasangiz, biz sizga Telegramda yozamiz. Bu har bitta odamga tegishli. Anaqa qoldirayotganingizda, telefoningizni qoldirayotganingizda Telegramingizni ham qoldiringlar. Agar
telefon qilmasa biz ana qilamiz. Значит, telefon qilam, Telegramda yozamiz. Savollarga javob, davayti savollar beringlar, men javob beraman hammalarga. Mana endi chatga qarab ana qilaman. Savollarni beringlar. Qanaqa test qoplasak bo'ladi? Mana o'quvchilarimizning natijalarini ko'rdinglar. Ha, to'g'rimi? O'quvchilarimizning natijalarini ko'rdinglar va mana ko'pchilik kursimizni hali tugatmasdan topadi. Men aytib o'tdim, qancha nima qilish kerak? Masalan, mustaqil bilan professionalni qoplash uchun bitta-ikkita klient sizga yetarli. Chegirmali promokodni o'zi uje qancha anaqa pul sizga sarflaydi. Darslarimizdan o'zidan uje fikrlashingiz boshqacha bo'ladi. Darslarimizdan o'zi juda boshqacha odam bo'lib chiqasiz bizani kursimizdan o'tsangiz. Prinsipi hammaga tushunarli. Balida yashash uchun nech pul topish kerak? Kimga qiziq bu narsa? Aytaymi, aytmaymi? Chunki ko'p narsa kerak emas. Ko'p pul kerak emas balida yashash uchun. Так, hozir bizda zadjirishka ko'p bo'ladi, ko'p ekan, tushunishim bo'yicha. Ariza to'ldiringlar hozir, da. Qiziq, okey. Bali topish uchun qancha pul topish kerak? Qaranglar, Balida yashash anaqa emas, qimmat emas. Bitta odam bo'lsangiz, mana hozir bitta odamga ketadigan pulni aytib chiqaman. Yashash uchun joy 400-500 dollar ketadi. Bike, shu mototsikl, benzinga 100 dollar, 150 dollar ketadi. Ovqatlanishga 400 dollar. O'yin kuligi 200 dollar. Jami 1220 dollar. To есть, nima qilish kerak o'sha 1220 dollar topish uchun? Profilni o'rtacha yurg'izish 3 million so'm turadi. 5 ta mijoz topsangiz 15 million bu 1.5 ming dollar. Siz yaxshi yurg'izish, agar yaxshi yurg'izib biram zo'r yurg'izadigan bo'lsangiz 5-6 million ham olsa bo'ladi. 3 ta mijoz olsangiz, уже 15-18 million bo'ladi. Da va bu faqat yurg'izish, target reklama, blogerlar, give, konsultatsiya va hokazolar hisobga olmaganda. To есть, o'zi Instagramda pul topish yo'llari ko'p. 10 tadan ko'p pul topish yo'lini o'rgatamiz. Va ulardan bittasi mana bittasi orqali mana 15 million 18 million topsangiz bo'ladi bittasidan. Bu уже nechi 1.5 ming 1800 dollar bo'lsa Balida bemalol yashasangiz bo'ladi. Jami narxlar kurslarimizdan narxlari VIP 1000 dollar o'rniga 499, professional 300 o'rniga 150, mustaqil 200 o'rniga 100. Hoziroq ariza bering. Mana, значит, a'zo bo'linglar. Mana Instagramim ulugbekplatov.uz, ulugbek blog.uz, Telegramim. Va shu bilan nima? Yakuniga yetadi bizani. Webinarimiz 200 ta g'oya. Moderator Shahzod, hozir chatga 200 ta g'oyani ham tashlab yuboring. Shu oxirgacha ko'rganlar uchun. Zapisda ko'rayotganlar sizlarga afsuski bo'lmaydi, chunki onlayn kelish kerak edi. Hozir moderator onlayn ko'rayotganlar uchun anaqa beradi. Ssilka tashlaydi. Xo'p. Kursda ko'rishguncha xayr do'stlar. Men va nihoyat bu narsa ustida bilmayman, juda ko'p ishladi, juda ko'p odam kutdi va nihoyat mana efirda qancha odam o'tiribdi. Hammalarga rahmat. Hammalarni yaxshi ko'raman va men sizlarni kursda kutib qolaman. Bu narsa afsonaviy bo'ldi, bu narsa odam ko'pligidan aytaman, o'tgan safar
Efirimizde de rekord, o'tgan safar rekord bo'lgan edi dedim. O'tgan safar 700 ta odam efirda bo'lgan. Hozir mana agar anaqani hisobga olmasak, efirimiz o'chib qolganini hisobga olmasak va mana bir xilla yozdi menga 18 yoshdan bo'lish kerak ekan deyshot. O'sha narsalarni hisobga olmaganimizda menimcha 3000 ta bo'lardi, lekin peak paytida 2200 ta odam kirdi. Peak paytida. Ya, hozir mana 1,5 mingtaga yaqin odam kuzatyapti. O'tgan safardan 2 barobar, 3 barobar biz rekord urdik. Hamma uchun rahmat. Men prosta juda xursandman va men juda xursand bo'laman sizlarni kursimizda ko'rishga. Xayr va men sizlarga omad tilayman. Kursda ko'rishguncha.